Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Munosabat ko'rsatuvining bugungi soni yo'l transport hodisalarini oldini olish borasida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar hamda tirbandlikni bartaraf etish bo'yicha belgilanayotgan vazifalarga bag'ishladi. Marhamat, vaqt va ne'mat boshlab bersangiz. Assalomu alaykum avvalambor. Juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Quddus aka, umuman respublikamiz avtomobil yo'llarida sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari, o'lim bilan bog'liq, tan jarohati bilan bog'liq holatlarni oldini olish bo'yicha Davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati tomonidan juda ko'p ishlar amalga oshirilmoqda. Ya'ni barchamizga ma'lumki, oldingi ko'rsatuvlarimizda ham umuman ommaviy axborot vositalarida, ijtimoiy tarmoqlarda ko'p gap bora gapirganmiz. Davlatimiz rahbari tomonidan 2022 yilning 11 fevral kuni avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ta'minlashning ustuvor yo'nalishlariga bag'ishlangan kengaytirilgan yig'ilish o'tkazildi. O'sha yig'ilishda umuman hozir aytib o'tdingiz, respublikamiz avtomobil yo'llaridagi yo'l transport hodisalarini oldini olish nafaqat Davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati vazifasi, balki barcha sohani, barcha tizimni vazifasi ekanligini belgilab berdilar va ustuvor yo'nalish belgilandi. Bu bo'yicha bir nechta qarorlarimiz, qonunlarimiz qabul qilindi. Ya'ni aytib o'tadigan bo'lsak, umuman mana barchamizga ma'lum, yaqinda ham 19 yanvar kuni qonunimiz qabul qilindi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonun 5 prezidenti hamda 15 vazirlar mahkamasining qarorlari qabul qilinganligi, bu o'sha sohada amalga oshirilishi lozim bo'lgan islohotlar va haydovchilarga, harakat ishtirokchilariga, fuqarolarga qulayliklar yaratish maqsadida amalga oshirib kelinmoqda bu ishlar. Xo'p, mana keyingi taqdimotda davlatimiz rahbariga mana shu tirbandlikni bartaraf qilish bo'yicha taqdimot o'tkazildi. Mana shunda hozir odamlarda juda ham ko'p qiziqish, juda ham ko'p endi hammani diqqat markazida turibdi-da. Qanaqa chora-tadbirlar belgilandi? Mana bilamiz, barchamiz yaqindagina. Marhamat, agar boshqa ekspertlarda fikrlar bo'lsa, vaqt g'animat. Marhamat. Yaqindagina o'sha davlatimiz rahbari Mirobod tumanida joylashgan Fayzobod mahallasidagi, endi xalq tilida bizlar Fayzobod gayi deyildi, hamma Fayzobod gayi desa hamma biladi. Erda o'sha ro'yxatdan o'tkazish imtihon olish bo'limi mavjud edi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga qarashli. Bu yerda yangicha tizim joriy etildi, ya'ni ro'yxatdan o'tkazish diagnostika markazi o'sha yerda tashkil etildi. Bu yerda o'sha prezidentimiz tashrifi davomida prezidentimizga o'sha yo'llardagi tirbandliklarni oldini olish bo'yicha choralarni innovatsion choralarga aylantirish va o'sha shahar ekologiyasini yaxshilash bo'yicha taqdimotlar o'tkazildi. Hozir mana mutaxassislar hammasi kelgan, shu bo'yicha tushuntirib berishga agar ruxsat bersangiz, men umuman o'sha ro'yxatdan o'tkazish diagnostika markazi tizimini ozroq tushuntirib o'tadigan bo'lsam, qolgan mutaxassislar ham o'zini qo'shimchalari bo'lsa qo'shib ketadi. Bu yerda oldinlari o'sha 6-7 bosqichda haydovchilar o'sha yo'l transport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish yoki davlat raqam belgilarini olish, umuman haydovchilik guvohnomalarini olish bo'yicha 6-7 bosqichli amalga oshirilardi ishlardi. Bu narsa kamaytirildi, qisqartirilib 3 bosqichga tushirildi va hammasi elektron tarzda joriy qilinyapti. Ya'ni axborot kommunikatsiya texnologiyalarini keng joriy qilgan holda bu tizim joriy qilindi va haydovchi transport vositasidan tushmagan holda bemalol shu davlat raqam belgisini olishi yoki transport vositasini qayd etish guvohnomalarini olib ketish imkoniyatlari shu tizimda yaratildi. Xo'p, katta rahmat. Mavzu nihoyatda dolzarb, chunki biz ham o'sha Fayzobodda imtihon topshirganmiz. Endi bu yerda katta yoshdagi hammasi o'sha Fayzobodda imtihon topshirib haydovchilik guvohnomasini olganmiz. Endi qanday bu yerda katta o'zgarishlar bo'lishini hozir qisqacha reklamamizdan keyin muhtaram teletomoshabinlarga aytib bersak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Kutilmagan og'riqmi?
tabletkalardan farqli ravishda Valtaren faol moddasi 2 karra ko'pligi tufayli bevosita surtilgan joyga ta'sir ko'rsatib, chuqur singib ketadi. Yallig'lanish o'chog'iga borib, mushaklar va bo'g'imlardagi og'riqni 12 soatgacha yengillashtiradi. Valtaren, harakat zavqi. Onam men haqimda qayg'uradilar. Men esa o'zlariga ham e'tiborni istardim. Teraflu shamollash alomatlarini yengillashtiradi hamda siz ko'proq suyuqlik iste'mol qilasiz. Teraflu kuchi. Toshkentdagi Moderna klinikasida gemoroy kasalligining davosini toping. Toshkentdagi anorektal xastalik markazi intellektual kichik invaziv texnologiyalar orqali zamonaviy tekshiruvlar asosida sizdagi muammolarni tez, qonsiz, og'riqsiz va bir marotabalik davolaydi. Moderna klinikasi. Bemorlar shunday shikoyatlar bilan murojaat qilishadi. Men tishlarni o'ta sezuvchanligidan sensadent tish pastasini tavsiya qilaman. Klinik ijobiy natijalari tadqiqotlar bilan tasdiqlangan. Bemorlar sensadent yordam berishni ta'kidlaydilar. Sabr sovg'asi tayin qadriyat. Qanoat porloq yo'l sari yurishda qat'iyat. Ezgu niyat, mazmunli vaqt va xayrli oqibat. Rizqlar taqsim etilgan. Bu borada hattoki yomon gumon qilishliklaringizga ham hojat yo'q. Sohir sahardan mo'jizaviy shomgacha qanoat qanotida. Oylarga teng kun, yillardan afzal oy Ramazon. Eng muborak lahzalar erta sahar tong. Tongda turib duo qilish. Oy davomida muntazam, mo'tabar mavzu bo'yicha maxsus rukun ko'rsatuvlari. Endi shunaqa haqiqiy va oyatlarda maqtalgan musulmon bo'lishligimiz uchun biz haqiqiy muxlis banda bo'lishimiz kerak ekanda. Hidoyat yo'lida birga boramiz, ko'ramiz. Ey g'anilarimiz, ey faqirlarimiz, amrit durmu bizga Qur'on to'y. Mundayin ishlar shartimizda yo'q. Kor majus, kor shayton to'y. Ishlamas shunday aqlli kishi yo'lamas aslo. Ahli vijdon to'y. O'tsa to'y birla yozu qishimiz, aylagay bizni yerga yakson to'y. Kelingiz do'stlar, din qarindoshlar, tashlasin bo'lsa gar musulmon to'y. O'zbekiston telekanalida milliy kino Baxtsiz kuyov. Xo'sh, azizaka, jonli efirga qaytdik. Mana muhtaram teletomoshabinlardan savollar kelyapti. Endi o'sha kuni yig'ilishda ham aytildi, Toshkentda tirbandliklar 10 balgacha boryapti. Bu ba'zida odamlarni juda ko'p vaqtlarini yo'qotishga olib kelyapti. Bularni bartaraf etish bo'yicha ham o'sha kuni katta bir chora-tadbirlar belgilandi. Aqlli svetoforlar, keyin xavfsizlik orolchalari deyildi. Marhamat. Rahmat. Qudus aka, ruxsat bersangiz, o'sha boya yuqorida aytib o'tildik, ro'yxatdan o'tkazish diagnostika markazi tizimini afzalliklari dedim. Ya'ni o'sha oldinlari 6-7 bosqichda jarayonlar amalga oshirilsa, hozir shu 3 bosqichga tushirilganini gapirdim va haydovchilarni qancha vaqtda tejalishi, oldinlari misol uchun 1 soat, 2 soat, 3 soat yoki 1 kunlik vaqt ketadigan bo'lsa, hozirgi bu yangi tizim 15-20 daqiqani ichida haydovchi ishini bitirib chiqib ketish imkoniyati yaratildi. Shuni misol mana ro'yxatdan o'tkazish imtihon olish o'sha markaz diagnostika markazi rahbari qisqacha o'sha fuqarolarimizga tushuntirib bersa, bu ham yaxshi. Faqat sizdan iltimos bo'ladi. Biz endi juda ham katta mashaqqat bilan olganmiz. Keyingi 4 yil, 5 yil oldingi holatni ham yaxshi bilamiz. Oldin masalan 7 bosqich dedingiz-a? 6-7 bosqich. Nimalardan iborat bo'lardi? Shuni qaysasi qanchasi hozir surib tashlandi?
Ve o şey siz ettiğinde yemek 20 dakika haydavçılık guvohnomasi olib ketadi mi? Ya, transport vasıtasını qayd etish guvohnomasini oladı ve davlat raqam belgilerini olib ketadi. Agar qarzdorligi boshqalar bo'lmaydigan bo'lsa, hozir batafsil tushuntirib berib ketadi. Assalomu alaykum. Avtotransport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish va qaytadan ro'yxatdan o'tkazish jarayonida oldin 6-7 bosqichdan iborat bo'lgan. Hozirgi kunga kelib bu 3 bosqichga qisqartirildi. Demak, shu fuqarolarimizni ortiqcha vaqtlarini sarflash va 3-chi shaxslarni aralashuv bo'lgan narsalarning hammasi hozir hammasiga chek qo'yildi. Hozirgi kunda yangi yaratilgan tizim orqali avtotransport vositasi fuqaro kelib, avtotransport vositasida o'ziga tegishli bo'lgan shu 5 ta yo'ldan iborat bo'lgan boksdagi kelib to'xtaydi. U boksda har birta anaqa shu yangicha texnologiya bo'yicha o'sha avtotransport vositalarini jarimalari, kameralar o'rnatilgan hammasi, o'sha kameralar orqali avtotransport vositasining jarimalari, ularga tegishli bo'lgan taqiq yoki qanaqadir zapretlari bo'ladigan bo'lsa, aniqlangandan so'ng aniqlangan taqdirda avtotransport vositasini qizil yo'lak, yashil yo'lakka bo'lingan. Agar taqiq bo'ladigan bo'lsa, qizil yo'lak bilan taqiqlash uchun ma'muriy binoga yo'naltiradi. Agar hech qanaqa taqiq yoki jarimasi mavjud bo'lmaydigan bo'lsa, yashil yo'lak bilan ikkinchi blokimizga o'tadi. Ikkinchi blokimizda avtotransport vositasini oldin hamma narsa qog'ozli rejimda bo'lgan, qog'oz sistemasida bo'lib, o'sha bitta yo'l harakat xavfsizligi inspektori avtotransport vositalarining agregat raqamlarini hammasini solishtirgan holdan keyin o'sha qog'oz anaqasiga qo'l qo'yib tasdiqlab bergan ko'rganligi. Hozir unaqa tizimdan hammasidan voz kechilib, yangi planshet sistemasiga o'tganmiz. O'sha yo'l harakat xavfsizligi xodimi planshet orqali avtotransport vositasining agregat raqamlarini va unga tegishli bo'lgan hujjatlarni tekshirgandan so'ng qo'lida turgan planshet orqali hamma danniylarni to'ldiradi. To'ldirib, ma'lumotlarni avtotransport vositasi to'g'risidagi ma'lumotlar hammasini to'ldirib chiqqandan so'ng mana hozir atrof muhitda zagrizniy o'sha havo ekologiyada ifloslantirishini hammasini oldirish maqsadida har bir 10 tali boksdan iborat o'sha ekologiya markazi bo'ladi. Ekologiya markazida hammasi o'sha Fransiyadan kelgan yangi zamonaviy gaz analizator degan apparaturalar bilan hammasi jihozlanib, o'sha avtotransport vositasidan chiqayotgan zaharli modda anaqasini tekshiradi atrof muhitga chiqayotgan. Tekshirgandan so'ng o'tda katta stoyanka tashkil qilingan. Katta stoyankada shu 5 minut 10 minutlik vaqt ichida ikkinchi bosqichdan chiqqandan keyin 5 minutda o'sha katta stoyankalar tashkil qilingan. Har birta anaqada o'sha salqin anaqalar hammasi tashkil qilingan. 5 minut vaqt ichida avtotransport vositasining yangi davlat raqam belgisi va haydovchi guvohnomasi tayyor bo'ladi. Tayyor bo'lgandan keyin fuqaroning telefoniga SMS keladi, SMS xabar keladi yoki katta monitorlar orqali o'sha fuqaroning qaysi davlat raqam belgisi va qayd etish guvohnomasi tayyor bo'lganligi to'g'risida ogohlantiruvchi inshora xabar beradi. Xabar bergandan keyin o'sha haydovchi kelib 3-chi boksimizga keladi. 3-chi boksimizda значит haydovchiga avtotransport vositasidan tushmagan holda o'sha Ichki ishlar vazirligi davlat unitar korxonasi tomonidan xodimlari tomonidan eski davlat raqam belgilari yechib olib, yangi davlat raqam belgilari berilib, unga yangi qayd etish guvohnomalari beriladi va uning o'sha gaz analizatorda o'sha ekologiya sertifikatidan o'tishiga qarab 3 xil anaqadagi stiker berilgan: yashil, sariq va qizil. O'sha qaysi toifaga to'g'ri kelishiga qarab avtotransport vositasini o'sha stikerdan berib laboyiga o'ng past chekkasiga yopishtirib qo'yiladi. Endi hozir juda ham biz endi nomer olganmiz, bu yerda hamma mashina bor. Nihoyatda bu murakkab va o'ta hayajonli. Yelib, yugurib ertaga keling derdi odatda, to'g'rimi? Chunki nomerni borib tayyorlash kerak edi. U ham endi qiyin bo'lganda o'sha paytda, chunki hozir endi hamma narsa avtomatlashdi-ku. Demak, bozordan mashina oldi. Shunaqa bo'ladimi? O'zining nomiga o'tkazishga keladi odatda shunaqa, yoki yangi mashina oldi. Shu bugun taxminan qancha vaqt oladi? Marhamat. 15 boy aytilgandek, mana hamkasblarim aytgandek, avval 6-7 bosqichda bu 3 soat kerak bo'lsa, 1 kun vaqtni olgan bo'lsa, hozirda 3 bosqichga qilib 15-20 daqiqada har birta fuqaro o'ziga shu xizmatni ko'rsatib, transport vositasiga davlat raqam belgisini olib, texpasportini
olib ketishi mumkin. Barchasi fuqarolar uchun va xalqchil tizim yaratish, shaffof tizim yaratish uchun qilinayotgan barcha harakatlar hisoblanadi. Hozir shu tizim yo'lga qo'yildimi? Yo'q, qo'yilmadimi? Yo'lga qo'yilgan bu nafaqat bu Fayzobod gay deymiz, Fayzobod gay emas, bu hozir misol uchun Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida Toshkent shahrining o'zida mana Yunusobod tumanida xalq tilida gvardeyskiy deymiz, gvardeyskiyda Mirobod tumanidagi Uzbum deyiladi, Uzbum gayda va Chilonzor tumanidagi Sobirahim metroni oldidagi gay deb aytiladi, Sobirahim gay deb. Chilonzor tuman o'sha yerdagi ro'yxatdan o'tkazish imtihon olish bo'limlarida bu tizim joriy etilgan. Faqatgina bu hozirgi bu ro'yxatdan o'tkazish diagnostika markazi zamonaviy shaklda tashkil etildi, ular ham zamonaviy tashkil etilgan va o'zini hozir ish faoliyatini olib boryapti. Bu va bundan tashqari bu tizim Surxondaryo viloyatida ham amalga oshirilyapti. Ya'ni o'sha mana yuqorida aytib o'tildi, tizim o'sha to'laqonli ishlash, mamlakatimizda o'sha ekologik vaziyatni yaxshilash umuman bo'yicha hozirgi kunda respublikadagi 89 ta ro'yxatdan o'tkazish imtihon olish bo'limlari xuddi shu tizim asosida qaytadan joriy qilinadi. Axborot kommunikatsiya texnologiyalarini keng joriy qilgan holda. Mana mutaxassislarimiz bor, bemalol batafsil tushuntirib berishi mumkin. Bu endi agar 20 daqiqada hozir shu yo'lga qo'yilgan bo'lsa, buni aytish mumkinki, juda katta inqilobiy o'zgarish, faqat bundan hamma xabardor bo'lmasligi mumkin, chunki biza yana aytaman, bu nomer olish bu salkam yuragini yo'qotish bilan men sizga borardim. To'g'rimi, noto'g'ri? To'g'ri aytasiz. Bir 100 ta mashin navbatda turardi, endi u qiyin juda. Fanar bilan dvigatellar nomeri ko'radi, bechora mashina olgan odamga keyin birdan zapret chiqib qoladi, esingizda bo'lsa haligi. Boradi. Juda qiyin edi. Hammasi elektron tarzda ham bo'lgan. Toshkent shahrida emas, viloyat aholilari uchun ham hozir kunda yaratilgan shu Chirchiq shahrida eng aholisi ko'p, transport vositasi ko'p hudud tanlab olib, birinchi navbatda shu joyda yo'lga qo'yildi. Aynan u ham fuqarolarni qulaylik yaratishmoqda. Kiradi, birinchi navbatda transport vositasi kirib, kerakli hujjatlarni topshirib, davlat raqam belgisi va texpasportlarni olib ketadi. Endi bundan tashqari boshida aytib o'tdingiz, tirbandliklarni oldini olish uchun nima ishlar qilasizlar? Umuman olganda tirbandlik. Yo, mana shu masalagada oxirigacha olib boraylik. Chunki eng boshi boshidan mana nomer olish uchun ham keyin ertaga keling derdi. Men o'zim keyin texpasportni ham u sizga bir kunda yozmasdi, chunki u u ham murakkab narsada. Haligi nima deydi, hozir bir ID karta sifatida-da. Shunchalik oson bo'lgan bo'lsa, hozir tomoshabinlardan savollar kelyapti. Sababi hamma narsa raqamlashtirildi. Birinchi navbatda kelgan transport vositasi kirishi bilan kameraga tushadida, uni qarzdorlik bor yo'qligi tekshiriladi. Ya'ni avtomatik tarzda. Bu hech kimdan kompyuter orqali qaysidir knopkani bosish orqali emas. Faqatgina transport vositasi kirgan vaqtda avtomatik tarzda tabloda transport vositasining qarzdorlik bor yo'qligi chiqadi. Yo'qligi avtotransport vositasi to'g'ri ro'yxatlash imtihon bo'limiga kirib, unga ya'ni agregat raqamlari va transport vositasiga ana shundan boshlanadi o'zi. Oybek, tushuntirib berganda to'liq shuni. Balki harakatlanib kelganda avval esasiz murojaatchi keladi-da, birinchi kassaga to'lov qilish kerakmi yoki kimdandir tavsiya so'rash kerakmi yoki ariza to'ldirish kerakmi, qaysi birini birinchi bajarishni bilmasdan bosh qotib turgan. Hozir esa harakatlanib kirgan zahotizoq ko'rsatkichlar o'rnatilgan, tegishli belgilar qo'yilgan. Hamma birin ketin 3 ta bosqichdan ketma-ket o'tish kerak. Kimdir birdaniga 3-chi bosqichga bora olmaydi. Kimdir birdaniga 2-chi bosqichga bora olmaydi. Hamma birinchi navbatda 1-chi bosqichga borish kerak. Buning uchun yo'lga harakatlanib qaradilar. Aytgandek, kameralar maxsus monitorlar o'rnatilgan, kamera davlat raqam belgisini qayd qiladi va davlat raqam belgisi orqali maxsus tizimlar bilan integratsiya qilingan bo'lib, qarzdorlik holati mavjud yo'qligi, taqiq mavjud yo'qligi hammasi tekshiriladi. Hamkasblarimiz ta'kidlab o'tganidek, agarda taqiq qarzdorlik holati aniqlanadigan bo'lsa, monitor orqali qizil rangda, ya'ni qizil taqiqlovchi bilamiz, ko'pchilik ayon qizil rangda avtoturg'oq stankaga o'tish bo'yicha ko'rsatma beriladi. Ya'ni qarzdorlik holati aniqlandi, avtoturg'oq transportga qizil yo'lak bo'lib harakatlaning degan ko'rsatma beriladi. Agarda kamchilik aniqlanmagan taqdirda yashil ranglarda xush kelibsiz yoki oq yo'l yozuvi aks etadi. Bundan keyin elektron navbat olinadi va ushbu birinchi bosqichga harakatlanib kirish mumkin bo'ladi. Birinchi bosqichda esa avvalgi ariza to'ldirish, ya'ni qog'oz shaklidagi ariza to'ldirish shakli elektron shaklga o'tkazilgan, ya'ni xodim planshet yordamida xizmat ko'rsatadi. Murojaatchi tomonidan taqdim etilgan hujjatlarning ma'lumotlarini planshetga kiritiladi. Planshetdagi tizim ham boshqa tegishli idora tashkilotlarining tizimlari bilan integratsiya qilingan. Shuni hisobiga jarayonlar tezlashib ketgan. Masalan, yangi olib kelingan transport vositasi hali davlat raqam belgisi olmagan, yangi avtosalondan olib chiqilgan. Buning ham tizimlari avtosalonlar bilan integratsiya qilingan.
transport vositasini ma'lum raqamlarini, masalan, kuzov raqamlarini yoki dvigatel raqamlarini kiritgandan keyin yoki hisob ma'lumotnomasi deymiz, hisob ma'lumotnomasining asosiy raqamini kiritgandan keyin boshqa ma'lumotlari ham elektron tarzda o'z-o'zidan paydo bo'ladi. Ya'ni tizim integratsiya qilingan. Shuni hisobiga. Bu birinchi bosqich bo'ladi. Ushbu bosqichda agarda murojaatchida auksion orqali xarid qilingan yoki saqlovda bo'lgan davlat raqam belgisi bo'lsa ham bular ko'rinadi onlayn tarzda. Xodim murojaatchidan so'raydilar, sizda auksion orqali xarid qilingan yoki saqlovda bo'lgan davlat raqam belgisi bor ekan, shuni olasin deb so'raydilar. Murojaatchi o'zini xohishiga ko'ra ushbu raqamni olishi mumkin yoki yo'q, men bu raqamni olmayman, menga navbatdagi raqam bering degan taqdirda murojaatchining imzosi hamda xodimning elektron imzosidan so'ng saqlash tugmasi bosiladi va o'z-o'zidan navbatdagi raqam beriladi. Masalan, avvalgi murojaatchiga 546 berilgan bo'lsa, undan keyingi murojaatchiga avtomatik tarzda keyingi 547 raqam taqdim etiladi. Shundan so'ng murojaatchining telefon raqamiga SMS xabarnoma keladi. Unda qonunchilikda nazarda tutilgan to'lov miqdorlari hamda to'lanish kerak bo'lgan hisob raqamlari ko'rsatilgan SMS xabarnoma keladi. Murojaatchi buni o'zini xohishiga ko'ra telefon orqali, ya'ni qo'l telefoni orqali mobil ilovalar yordamida ham amalga oshirishi mumkin. Agarda buni iloji bo'lmasa, ushbu joyda tashkil qilingan kassa xizmatlari orqali amalga oshirishi mumkin. Bu ikkinchi bosqich bo'ladi. İkinci bosqichdan o'tgandan keyin 3-chi bosqichga boriladi. Ya'ni 3-chi bosqichda xizmat ko'rsatayotgan xodimga 2-chi bosqichda amalga oshirilgan to'lovlar ham, 1-chi bosqichdagi xodim tomonidan planshetga kiritilgan ma'lumotlar ham onlayn tarzda 3-chi bosqichdagi xodimga ko'rinib turadi. Ushbu to'lovlar va kiritilgan ma'lumotlar asosida xodim murojaatchining murojaatiga ko'ra unga davlat raqam belgisini hamda transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilgani to'g'risidagi guvohnomani taqdim etadi. Mana Mirobod tumanida ishga tushirilish kutilyapti. Aynan ushbu ro'yxatdan o'tkazish markazida va boshqalarida o'sha joyda xizmat olib borayotgan texnik xodimlar tomonidan davlat raqam belgisi berilgan zahoti yo'q, eskisi yechib olinib, yangisi taqib ham qo'yiladi. Ya'ni nomer berar, hozir unaqa narsa yo'q. O'sha xodimlar tomonidan taqib qo'yiladi. Eng muhimi tomoshabinlardan ko'plab savollar kelyapti, menga aytib turishibdi. Endi o'zingiz bilasiz, poytaxtga borgandan keyin navbat ololmaysiz, mashin ko'p. Keyin juda ham to'g'ri aytdingiz, yigitlar keladi. Yordam qilamiz, yordam qilamiz haliga. O'sha yerda turadigan. Endi ular ham begana bo'lib, beganami, begana emasmi, uni endi bizaga qorong'i. Hozir 100% shaffoflik, oshkoralik ta'minlanib, tanish bilishchilik degan narsalarga 100% barham berildi deb tomoshabinlarga oldida ayta olamizmi? Aytamiz. Uni elektronlashgani, raqamlashtirilgani, avtomatlashtirilgani bu qog'ozbozlikka chek qo'yilganligini bildiradi. Tanish bilishlikka chek qo'yilayotganligini bildiradi va kuzatilishi mumkin bo'lgan korrupsiya holatlarining oldini olishini bildiradi. Inson omilini minimal darajada tushirildi. Bu juda katta narsa. Minimal darajada tushirildi. Bizga boya aytib o'tildi-ku, ammo oldin o'zi mana berib yubordik davlat raqam belgisi bilan, ya'ni xalq tilida texpasport deymiz, qo'liga berib yubordi. U ham to'xtatildi. Ya'ni davlat unitar korxonasining xodimlari tomonidan ishchi xizmatchilar tomonidan o'sha davlat raqamiga ko'chaga chiqqaningizdan keyin baribir GAI xodimi to'xtatishga majbur bo'lardi, chunki nomersiz yurganingizdan keyin yana u ham bir har xil bahona qiladi, alayhi shurupim yo'q, boshqa yo'q. Hamma narsa barham berildi, o'sha joyda o'zi taqib, xodimni haydovchining qo'liga faqat transport vositasini qayd etish guvohnomasi beriladi. Bo'ldi. U shu bilan chiqib ketadi. 15-20 daqiqa vaqt ketadi. Va bundan tashqari misol uchun bu yerda faqat o'sha transport vositasini qayd etish guvohnomasi yoki davlat raqam belgisini olish emas, boshqa xizmatlar ham bor. Bu yerda misol uchun haydovchi guvohnomalari, misol mana imtihon markazlarida muvaffaqiyatli imtihon topshirib, o'sha sertifikatlar olib kelgan bo'lajak haydovchilarga haydovchilik guvohnomalari beriladi yoki yo'qolgan haydovchilik guvohnomalari tiklab berilish bo'yicha ham ushbu diagnostika markazida bizdagi ishlar amalga oshiriladi. Endi bilasizmi, buni targ'ib ko'proq targ'ib qilishimiz kerak va biz mana shu targ'ibot orqali buni ijrosini ta'minlab turishimiz kerak. Chunki bundan to'g'ridan-to'g'ri manfaatdor bo'lmagan odamlar ham bor, vositachilar bor. Buni hammamiz juda yaxshi bilamiz. Shuning uchun bizga muhtaram teletomoshabinlardan ham iltimos qilib qolardikki, mana shu ekranda turgan savolga faol javob berishsin. Har bir ko'rsatuvimiz mana bizaniki o'sha raqamlashyapti. Bahoni tomoshabin beradi. Mana siz juda zo'r gapirdingiz. Men tan berdim, hayratdaman, lekin ertaga ijtimoiy tarmoqqa qo'yamiz, sizga xolis baho beradi. Agar sizning gaplaringiz o'zi hayotda bor, shuni hamma eshitsa, odamlar xursand bo'ladi, do'stim. Men chin yurakdan aytayapman sizga. Yana bir yo'lga qo'yilayotgan yangiliklardan birini ta'kidlab o'tmoqchimiz. Ya'ni transport vositasini ro'yxatdan o'tkazish yoki qayta ro'yxatdan o'tkazish masalasini gapirib o'tdik. Buni joyiga borgan holda haqida gapirdik.
Lekin yaqinda kutilyapti tez fursatlarda yo'lga qo'yilishi. Ushbu ishlarni murojaatchining murojaatiga ko'ra murojaatchining yashash manziliga borgan holda xizmat ko'rsatilishi yo'lga qo'yilishi tez fursatlarda kutilyapti. Ya'ni murojaatchi Maykar.uz elektron manziliga kirish orqali, ya'ni yo'l harakat xavfsizlik xizmatining oq yo'l mobil ilovasiga kiradilar. Transport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish yoki qayta ro'yxatdan o'tkazish masalasida tegishli manzillarni tanlash orqali ma'lumotlarni kiritadilar. Yashash manzillarini kiritadilar hamda telefon raqamlarini kiritib o'tadilar. Ushbu murojaat asosida Davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimlari 1 kunlik, 3 kunlik hamda 5 kunlik muddatlarda murojaatchining yashash manziliga borgan holda transport vositasini ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha xizmat ko'rsatishadi. Bu bo'yicha maxsus transport vositalari ham ajratilyapti. Sinov tariqasida jihozlangan, ya'ni ushbu transport vositasining ichida mas'ul xodim xizmat olib borishi mumkin bo'lgan murojaatchilarga sifatli, tezkor xizmat ko'rsatilishini ta'minlaydigan barcha jihozlar o'rnatilgan. Endi oddiy qilib aytganda, men pullik, pullik. Qo'shimcha to'lovlar haqida mana vazirlik mahkamasi odamlarga eng qiziqarli joy mana shu joyda. To'g'ri aytasiz, vazirlik mahkamasining qaroriga asosan bu agar misol mana hozir Oybekjon gapirib o'tdi, fuqarolarimiz uyidan chiqmagan holda, ya'ni ro'yxatdan o'tkazib olish bo'limlariga kelmagan holda ham bemalol davlat raqam belgilarini olish mumkin. Transport vositasini qaytish guvohnomasini olish mumkin. Uydan chiqmagan holda. Nomer ham o'sha yerdan olinadi. Nomer ham o'sha yerdan olinadi. Bizga mana yetkazib berish xizmati pullik shu masalasi. Pullik, aytayapman. Xizmat ko'rsatish qanaqa bo'ladi? Xizmat ko'rsatish pullik, hozir aytib o'tildi, mana 1 kunlik, 3 kunlik, 5 kunlik o'shani kuniga qarab turib narx belgilab qo'yilgan. Narx belgilab qo'yilgan. Misol 3 kunlik bo'ladigan bo'lsa, 1 kunlik bo'ladigan bo'lsa 5 barobar, 3 kunlik bo'ladigan bo'lsa 3 barobar va 1 kunlik bo'layotgan bo'lsa 1 barobar miqdorda narx belgilab qo'yilgan. O'sha narx asosan belgilanadi. Bu Vazirlar Mahkamasining qarori bor. Qarori bor. Shunga endi yana bitta narsada, asosan mahalla deputatlarimizda bizda bor temir daftar deganda odamlar bor, Ulug' Vatan qatnashchilari bor yoki xizmat ko'rsatgan odamlar bor. Ularning mashinasi bor. Ayrim hollarda nima qilish mumkin? O'shalar xizmat ko'rsatsa, ular ham pulli xizmat qilinadimi yoki ularga ham bir qandaydir hali yengilliklar bo'ladimi? Shu ham bormi sizlarda? Marhamat, marhamat. Yo imtiyozlar so'ralyapti. Imtiyoz bormi imtiyoz mashinasi? Endi meni tushunishimcha oddiy odamlar yana so'rayapti, Quddus aka aniqlab bering. Men mashina olsam uyda olib borib qo'yaman, demak, ipodromdan mashina oldim misol uchun. Uyga olib borib qo'yib, qarorchi aytib o'tayotgan bo'lsam, boyaga aytgan transport vositalarini ro'yxatga olish bo'yicha sayyor davlat xizmatlari 1 kunda ko'rsatilganda qo'shimcha to'lov hozirlayapti, qo'shimcha to'lov baza hisoblash miqdorining 4 barobari miqdorida 1 kunda, 3 kunda ko'rsatilganda 3 barobarida, 5 kunda ko'rsatilgan 2 barobar miqdorida o'sha qo'shimcha to'lov to'lanadi va ularga xizmat ko'rsatiladi. Shu taxminan qancha bo'ladi? Ya'ni taxminan misol uchun 2 barobar bo'layotgan bo'lsa, misol uchun mana 5 kunda xizmat ko'rsatilgan bo'lsa 2 barobar bo'layotgan bo'lsa, hozir baza hisoblash miqdori 340 ming, 340 ming, 680 ming bo'ladi. 5 kunda xizmat ko'rsatsa. Buni yana bir jihatiga e'tibor berish kerak. Bu majburiy emas. Bu xohlovchilar uchun. Xohlovchilar uchun. Xohlovchilar, endi men borib yurmayman deydi. O'sha joyga, manzilga borishni istamagan, o'sha xizmatni yashash manziliga kelgan holda xizmat ko'rsatilishini xohlovchilar uchun. To'g'ri. Bu yerda transport xarajatlari ham hisobga olingan, sotib olingan transport vositalari, unga olib borish yoqilg'i, umuman o'sha xizmat ko'rsatish davomida sarflanadigan mablag'lar, ya'ni murojaatchi tomonidan undiriladi. Shuning uchun ham bu yerda pulli xizmat deb. Demak, oddiy qilib aytganda, istagan odam puli bo'lsa, nomer olyapti-ku. Nomerdan texpasport olmoqchimi? Misol uchun Qo'pol-Aliga xalqilda aytganda, o'sha texpasport deydi, davlat transport vositasining qaytish guvohnomasini uyidan chiqmagan holda olmoqchimi? Navbatda turmayman, navbatda turmayman, boshqa qilmayman demoqchi bo'ladigan bo'lsa, mana hozir Oybek aytib o'tdi, oq yo'l sahifasiga ilovasiga kiradi, o'sha yerda ariza namunalari ko'rsatilgan, ariza namunalarini to'ldiradi, to'liq o'zi bo'yicha ma'lumotlarni kiritadi va necha kunda yetkazib berish xizmatini tanlaydi, to'lovni amalga oshiradi, davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan borib, o'sha yerda transport vositasining holatini, hamma narsasini ko'radi, boya mana Shuhrat ham aytib o'tildi, anaqa ekologiya tomonidan hamma narsa o'sha transport vositasida jihozlangan ko'rib, qanaqa talabga javob berishiga qarab turib, maxsus stikerlar, davlat raqam belgilari va transport vositasi qaytish guvohnomasini fuqaroning uyiga olib borib xizmat ko'rsatadi. Mana bu ham ma'qul, chunki endi odamlar uyida turib
bir neçe milyon, bir neçe yüz milyonga nomeram olayaptik o qiziqqa odamlar. Aha. Yo'q, endi shunaqalarda. Unaqa odamlar ham bor-da, men bormayman deydi, lekin o'shalardan menimcha tushgan pul xalqning manfaatiga xizmat qilsa bo'ldi. Chunki to'g'rimi? Oldin shu nomerlar ketardi. Faqat kimdir iltimos qilardi, shu nomerlar chiqardi. Lekin u pul byudjetga tushmasdi, hech qayerga tushmasdi endi. Endi xuddi shu gapingizga, mana shu xizmat ko'rsatuvchilar hammasi, demak, davlat byudjetiga tushadimi? Bu hammasiga. Xizmat ko'rsatilgan narsalar. Qo'shdi ilgari mana hamkasbi to'g'ri ta'kidlab o'tdi. Faqat Fayzobodda, Yunusobodda o'sha gvardiyasiga yaydi yoki Chilonzorda Sobirahimga yaydi nomlangan yo'l harakat xavfsizligi boshqarmalarida xizmat olib boradi. Shahrimiz aholisi mehmonlariga xizmat ko'rsatish maqsadida qo'shimcha Olmazor tumanida xizmat tashkil qilindi. Nabiyev deyiladi hozirgi xalqimiz tilida. Bu yerda Qorasuv mavzesidagi Mirzolbek tumanidagi ana shu boshqarmada ham amalga oshirildi. Bundan tashqari Mirobod tumanida ham bor bu. Ko'paygan yurtdoshlarimiz shu o'zlariga yaqin tuman hozir shu yangi qoida bo'yicha bemalol siz aytgan Fayzobodga yoki Olmazorga bemalol hozir ertaga mashina olgan oladiganlar, bugun mashina olganlar boraverish mumkinmi? İş vaqtlarida ertalab 9'dan yo endi deymanda o'sha belgilangan vaqtda boradi. Fayzobodda hozir to'liq jihozlashlar amalga oshirilyapti, lekin Yunusobod tumanidagi o'sha xaltalarda gvardeyskiy dedik, o'zbum dedik, Chilonzor tumanidagi ro'yxatdan o'tgan olish bo'limlariga bemalol murojaat qilsa bo'ladi. Xuddi shu men yuqorida aytib o'tilgan tizim ishlayapti va Toshkent viloyati Chirchiq shahrida, Surxondaryo viloyatida, Termiz shahrida mana endi ba'zi bir muhtaram teletomoshabinlar ishonmasligi ham mumkin-da, bular o'zini ishlarini shunaqa taqdim qilyapti deb, endi agar iltimos kimki ishonmayotgan bo'lsa, mana mas'ullar turibdi, aytgan manzillariga ertaga borib, o'sha yerdan munosabatga o'zlaringni mana shu masala bo'yicha fikr mulohazalaringni yozib yuborishlaring mumkin. Buning uchun juda katta ish. Bu endi davlat xizmatlari markazlarida juda amalga oshirildi-ku mana haydovchilik guvohnomasini olish. U ham bir azob edi-da, juda endi kechirasiz-ku. Mana hozir oddiy 10 minut, 15 minutda odamlar olib chiqyapti. Buni ham tan olish kerak lekin. Shu vaqtni hisob savol, marhamat. Endi eng avvalambor haqiqatan mana Qunduz aka sizlarga bularga demak savol berishdan oldin haqiqatan ham davlat avtomobil nazoratchi xodimlariga, shu bilan bir qatorda respublikamizning barcha ichki xodimlariga, ichki ishlar xodimlariga katta rahmat. Ular haqiqatan ham xalqqa xizmat qilinyapti. Lekin haligi guruch kulmaydi, aloqa tosh bo'lmaydi deganda, sholi kulmaydi bo'lmaydi deganda, ayrim hollarda bularda ham bir ketdagi kamchilik xatolar bor-da. Endi shu borada men savol bermoqchiman, guvohnomalar olyapti deganingizga-da. Mana hozir eng asosiy bizda bugun men haydovchilarda ularning bitta muammosi borki, bu haydovchilarni demak shu bilan bir qatorda madaniyati, ya'ni haydovchilik madaniyati. Shu guvohnoma olayotganda shu narsalar o'rgatiladimi yoki yo'qmi? Ko'p holatlarda mana shu juda ham katta, demak, salbiy gaplarni eshitamiz-da, haydovchilarni oldiga tushganmiz yoki mana masalan transport chaqirib, ularni taksi chaqirib ketadigan bo'lsa, gaplashib qolsak, aytib qolardi, ularning xatti-harakati, yo'lda qog'oz tashlashi yoki tupurib ketishi yoki bir-birlariga demak yo'l bermay ketishi. Shuning uchun haydovchilik madaniyati biror joyda o'qitiladimi? Sizlar kontrol qil yoki nazorat qilasizmi yo'qmi? O'qitiladi mana. Endi bunday qilsak, o'rgatiladimi? Ha, hurmatli deputat. Ikkinchi xuddi shundaygan g'ayi xodimlar uchun, davlatdan xodimlar uchun ham. Ya'ni madaniyat, ya'ni birorta mana yosh bolami yoki bordatimi yoki bir haydovchimi, haqiqatda ham nima qildi? U qonun-qoidani buzdi. Lekin o'shanda davlat nazorat g'ayi xodimini, demak, muomilasi, madaniyat muomilasi, ya'ni madaniyat degan jarayon bo'lish, unga demak test berish, undan keyin unga yaxshi muomala, hattoki haydovchi har qanday holatlarda ham bir aytaylik ichib olgan holatda ham unga qo'pol muomalada bo'lib yoki emasam yoki bir kasal bo'lib qolganmi, o'shanda ham qo'pol muomala bo'ladigan holatlar yoki yosh bolalarni olib borib mashinalarga urib bunday ko'ryapsiz-ku orqalarda. Xo'p, endi ola mashinalarga chiqarish holati. O'sha haqida sizlar qanday o'zlaringiz fikr mulohazalaringiz bor, shu haqida bilmoqchi edingiz. Xo'p, katta rahmat. Endi bunday. Hozir ko'rsatuvimizni ikkinchi qismini biz yo'l transport hodisalari, madaniyat, haydovchi va davlat avtomobil nazorati xodimlari o'rtasida qat'iy qilib belgilab qo'yganmiz.
Shuning uchun bu savolingizga albatta qaytamiz. Faqat bu yerda hozir yana bitta masala. Keyingi o'shinga masalaga. Yo, hozir reglamentga ham rioya qilamiz biz. Endi demak, bu masala hozir endi tomoshabinlar shuni kutyapti. Sizning savolingiz o'rinli. Albatta eslatasiz. Butun respublikamiz bo'ylab bu juda katta adolat, shaffoflik ta'minlanishini belgilaydigan mexanizm mana. O'zingiz bilan tortishganimizni ham ko'rgansiz. Xudo xolisa qachon bu butun respublikamizni qamrab oladi? Mana shu tizim. Misol deyman-da taxminan. Bu hozir mana juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. O'sha mana davlatimiz rahbari tashrifida ham aytib o'tildi va o'sha tizim to'laqonli ishlash uchun respublikamizdagi 89 ta ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish o'sha diagnostika markazlarida va yo'l harakati xavfsizlik xizmatining 216 ta hududiy tuman bo'limlarida xuddi shunaqa zamonaviy diagnostika uskunalari bilan jihozlanishlari o'zi boshlab yuborildi. Bu hozir bu jarayonda o'sha 89 ta yuqorida aytilgan ro'yxatdan imtihon olish bo'limlarida va 216 ta hududiy tuman bo'limlarida diagnostika markazlari ishga tushiriladi. Bu jarayon hozirgi kunda o'z amalga oshirilyapti. O'zini ijobiy natijasini berib boryapti. Taqdimotda bu narsa bosqichma-bosqich amalga oshirilyapti. Bosqichma-bosqich. Mana Toshkent shahrida hozir 4 ta joyda o'z ishga tushgan bo'lsa, Toshkent viloyatida bitta va Surxondaryo viloyatida bu test rejimida ishga tushirildi. Bu narsa hozir mana bizlarda axborot texnologiya xizmatlari xodimlari ham kelgan. Bular hozir butun respublika bo'yicha shu tizimni ishlatish ishlarini amalga oshirib bormoqda. Bu yerda tizimda jihozlar boryapti. Hammasi albatta bu oson ish emas. Bosqichma bosqich o'sha internet tarmoqlariga ulanish, axborot texnologiyaga ulanish bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Bu bosqichma bosqich qilinyapti. Endi odamlarimiz tezroq va tezroq bizga ham shu tizim yetib kelsin. Fuqarolarimizga bizlar ham tezroq o'sha qulay va sifatli zamonaviy xizmat ko'rsatish tarafdorimiz. Xo'p, endi ikkinchi savol. Sizda domla savolingizga o'tishdan oldin o'sha kuni endi tirbandlik masalasi Toshkentda 7 ball, 8 ball, 10 ballik tirbandliklar bo'lib turibdi. Odamlar juda ko'p vaqtini yo'qotayapti. Asab o'zimiz hammamiz haydovchi desak ham aslo mubolag'a bo'lmaydi. Bu borada davlatimiz rahbariga qanaqa chora tadbirlar taqdim etildi? Chunki biz o'qidikki, agar ular amalga oshsa, ular ham aqlli svetoforlar deyilyapti. Keyin xavfsizlik orolchalari agar endi o'sha kuni taqdimot bilan tanishgan odam tez orada tirbandlik ham barqarorlashadi qaysidir ma'noda degan xulosaga kelish mumkin. Kim buni tushuntirib beradi? Marhamat. Toshkent viloyati bo'ylab tirbandlikni oldini olish masalasida olib borilgan ishlarni o'ylasak, masalan, oddiy bilasiz, kurortning zoni, ya'ni Bo'stonliq va Parkent tumanlariga olib boruvchi 4R12 Bektemir Chorba avtomobil yo'limiz bor. Yoz mavsumida juda ham katta tirbandlik yuzaga keladi o'tdi. Ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'p anaqiladi. Shu narsalarni bartaraf qilish maqsadida ikkita yo'l o'tkazgich, ya'ni hozirgi kunda 34-kilometrda Chirchiq shahriga kirish joyida, ya'ni yer ostidan o'tadigan transport vositalari Chirchiq shahriga, ya'ni qayrilib kirib oldin ya'ni qayrilib olish joyidan qayrilib kirgan bo'lsa, hozirgi kunda yer ostidan o'tib tirbandlik yo'qoldi. Ko'prik o'sha 34-kilometrli ko'prik rekonstruksiya qilib kengaytirildi. O'sha natijasida ya'ni tirbandlikni oldi. Endi hozirgi kunda 18-kilometrimizda yo'l o'tkazuvchi qurilmoqda, ya'ni Parkent tumanidan kelayotgan transport vositalari bevosita Bo'stonliq yo'liga ulanmasdan turib, yer ostidan o'tib Toshkent shahriga kirib ketishadi. Bu ikkita yo'l o'tkazgich bir varakayning o'zida tirbandlikni oldini olish bilan birgalikda havoga ifloslantiruvchi, ya'ni to'xtab turgan transport vositasi bilamizki, ko'proq gaz ishlab chiqaradi va havoni ifloslantiradi. Bundan tashqari odamlarni vaqtini oladi. O'shani oldini olish maqsadida svetoforlardan foydalanmasdan, ya'ni yo'lda tegidan o'tadi yoki yo'l ustidan o'tadigan qilib harakatni tashkil qilindi. Bu yoz va qish mavsumlarida ancha tirbandlikni oldini olishga yordam beradi. Endi shaharlarni ichida oladigan bo'lsak, birgina Chirchiq shahrida yangi zamonaviy qurilgan binoyimizda, ya'ni bir tizim ishga tushirildi, ya'ni aqlli chorraha. Chirchiq shahrida katta markaziy oqqovoq chorrahasi bor. Ushbu chorrahada, ya'ni svetoforlar qaytadan tashkil qilindi, o'rnatildi va tablolar o'rnatildi va ularga shuni uskuna o'rnatildiki, ya'ni qaysi tomondan transport vositalari oqimi ko'p bo'lsa, o'sha joydagi qizil chiroq yashilda ko'proq bo'ladi, qizil chiroq kamroq bo'ladi. Qaysi yo'nalishda transport oqimi kamaysa, svetofor yana o'zini ya'ni tartibiga tushadida, o'sha faoliyatini olib boradi. Bu sun'iy intellektmi bu? Bu aqlli chorraha deyiladi. Bu aqlli chorrahada, ya'ni
transport vositasini oqimi, ya'ni ma'lum masofada qancha masofada kelgan bo'lsa, o'shani hisobga olib turib, svetoforni chirog'i o'zgaradi. Bundan tashqari, yana o'sha markaziy binoda bir yo'l patrul inspektori o'tirib, agar shu joydan, ya'ni bilamizki, kuzatuv yoki transport vositalari yoki bo'lmasa ya'ni tez yordam mashinalari boshqa bo'ladigan bo'lsa, avtomatik tarzda qo'l bilan ochish imkoniyati ham bor ushbu chorrahani. Ya'ni o'tirib, ya'ni xonada o'tirib turib, shu chorrahani inson boshqarishi mumkin. O'sha narsalar orqali hozirgi kunda, masalan, Chirchiq shahri tirbandligini oldini olish borasida ishlar amalga oshirilmoqda. Xo'p, Toshkent shahri bo'yicha marhamat. Eng asosiy muammo Toshkent shahrida. Marhamat. O'sha kuni davlatimiz rahbariga taqdimotlar qilindi Toshkent shahridagi. Mana Toshkent shahrida, misol uchun, dastlabki bosqichlarga qadam qo'yilgan. Buni o'zingiz ham ko'rgansiz, ijtimoiy tarmoqlarda barcha harakat qatnashchilari ko'rishdi. Ekologik vaziyatni yaxshilash bilan tirbandliklarni bartaraf etish ikkalasi chambarchas bog'liq masala. Ya'ni tirbandliklarning bartaraf etilishi bu ekologik vaziyatni yaxshilanishiga ham yaxshigina o'zini samarasini qo'shadi. Shuni inobatga olgan holda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining PF37 sonli farmonlari qabul qilindi. Mazkur farmonning 26-bandida belgilab qo'yildiki, chang bo'ronlariga qarshi kurashish, ya'ni mamlakatimizda chang bo'ronlariga qarshi kurashish va ularning salbiy oqibatlarini kamaytirish bo'yicha chora-tadbirlar belgilangan bo'lib, ushbu bandning A kichik bandiga ko'ra 2024-yil 1-mart sanasidan boshlab Toshkent shahriga to'la vazni 10 tonnadan oshiq bo'lgan N2, N3 hamda O4 toifasidagi avtotransport vositalarining tig'iz vaqt oraliqlarida harakatlanishi cheklandi. Ya'ni tig'iz vaqt oraliqlari bo'yicha xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining qarori ishlab chiqildi va tasdiqlandi. Ya'ni tig'iz vaqt oraliqlari bu ertalab soat 7 dan 10 gacha, kechki payt esa soat 17 dan 21 gacha etib belgilandi va ushbu vaqt oraliqlarida Toshkent shahrida yuqorida aytib o'tilgan to'la vazni, ruxsat etilgan to'la vazni 10 tonnadan ortiq bo'lgan yuk transport vositalarining harakatlanishi cheklanishi belgilandi. Bu ham o'zini yaxshigina samarasini ko'rsatyapti. Ijtimoiy tarmoqlarda ham ushbu cheklov bo'yicha video tasvirlar yoki xabarlar, suratli maqolalar joylashtirilganda izohlarga qaraydigan bo'lsak, albatta salbiy izohlar ham bor. Albatta. Lekin umumiy hisobini olib ko'radigan bo'lsak, 30%ga 70%, ya'ni salbiy izohlar 20-30% tashkil qilsa, ijobiy izohlar 70-80%ni tashkil qilyapti. Masalan, har doimgi ish joyiga borib yurgan bir fuqaro, avval men ish manzilimga 40 daqiqada borgan bo'lsam, hozir 20 daqiqada yetib olyapman degan fikrlarni qoldirishyapti. Rahmat. Tariqasidan. Kim buni qat'iy nazorat qiladi? Faqat shu yo'l inspektori xodimlarimi yo buni bir elektron nazorat ham qilinadimi? Kameralar orqalimi? Qanaqa nazorat qilinadi? Buni juda ko'p mashina endi, qurilishlar ko'p. Marhamat. Hamkasimiz ta'kid etdilar, albatta shu prezident farmoni qabul qilinishi o'z navbatida poytaxtimiz hozirgi kunda tirbandlik oldi olingan. Toshkent shahar kiruvchi blokpost YPX maskanlarida bizni xodimlar xizmat olib borishmoqda. Bundan tashqari shu yuk mashina boshqaradigan maxsus tashkilotlar mavjud. Ularga ham bizni xodimlar biriktirgan bo'lib, ularga targ'ibot tashviqotlarini tushunishlarini olib borishmoqda. Bundan tashqari yo'l belgi ham o'rnatilgan. Hozirgi kunda ham o'zingiz mana ko'chaga chiqishingiz mumkin. Aynan shu 17:00 dan 21:00 gacha vaqt orasida bironta ham yuk mashinasini ko'rishingiz mumkin, ko'rmasangiz mumkin, albatta ular yo'l chetida to'xtab turishi mumkin. Albatta, bizni xodimlar asosiy maqsad bilan to'xtatib, jarima qilish emas. Hozirgi kunda ularga nisbatan ana shu targ'ibot tashviqotlarini to'liq olib bormoqda, tushuntirishlar bermoqda albatta. Hozirgi kunda bo'lsam, tirbandliklarni oldini olish bo'yicha jahon tajribasidan ham bizga ma'lumki, bu eng yaxshi yo'li, eng samarador yo'li bu jamoat transportlarini rivojlantirish bo'ladi. Jamoat transportini samaradorligini, jozibadorligini oshirar ekanmiz. Ya'ni hozir xabaringiz bor, Quddus aka, har bitta oldin transport vositalari bitta mahallada bitta bo'lgan sari, ya'ni jamiyatimiz rivojlangan sari transport vositasi har bitta xonadonda kamida bitta yoki ikkitadan to'g'ri kelyapti va har kuni hamma o'zini ishiga, farzandini bog'chaga yoki oddiy aytadigan bo'lsak dorixonaga ham hozir insonlar faqat transport vositasidan, avtomobildan foydalanib juda ham erinchoq bo'lib ketishyapti. Shuni ham nazarga oladigan bo'lsak, agar biz transport vositalarini, jamoat transportini jozibadorligini oshirsak, uni yaxshilasak, ya'ni xizmat ko'rsatishini, sifatini yaxshilasak, fuqarolarga qandaydir bir bonuslar qilsak, qaysidir kunlarni tekin qiladigan bo'lsak yoki yana qandaydir avtomobilsiz kunlarni tashkil qiladigan bo'lsak, biz jamoat transportini obro'sini, ya'ni jozibadorligini oshirgan bo'lamiz va fuqarolarning manziliga
tez ve kolay jamoat transportidan foydalanishga bir izin bergan bo'lamiz ve bu yol bilan ham tirbandlikni oldini olgan bo'lamiz. Hozir hozir bu yerda bitta savol bor-da. Davlatimiz rahbari endi doimiy diqqat markazida turibdi. Yo'l transport hodisalar hali buni tanqidiy tahliliy tomoniga o'tamiz. Sizning savollaringiz 2000 ta odam ortiq o'layapti. Frontdagi kabi bo'lib ketyapti. Har kuni mana hozirdan bitta Kobalt ayanchli avtohalokatga uchragan. Buni bir keskin bartaraf etish bo'yicha ham fikr almashamiz. Mana siz aytayapsizki, shu jozibadorligini oshirish uchun o'zi 25% ekan o'sha oldingi video selektorda ham aytildi. Prezidentimiz aytdi, mana sizlarga berilgan baho dedi, hali jamoat transporti vakillariga. Lekin bu rivojlangan mamlakatlarda 3-4 barobar ko'p. Aksariyat odam jamoat transportidan foydalanadi. Chunki ko'chada mashinada umuman yura olmaymiz. Parkovka degan narsa juda ham mashaqqat topishingiz. Mana shuni jozibadorligini kim oshiradi? Kim mutasaddi? O'sha rahbarlarni har haftada bir kun mi, bir oyda bir kun jamoat transporti yurish belgilandi. Hamma uni juda zo'r deb qabul qildi-da, lekin hayotda buni ijrosini qanday nazorat qilamiz degan savol paydo bo'ladi. To'g'ri aytasiz, bu bo'yicha ham mandalatimiz rahbari tomonidan alohida nazoratga olingan jamoat transportini jozibadorligini oshirish va fuqarolarga xavfsiz va sifatli xizmat ko'rsatishni ta'minlash maqsadida Transport vazirligi bilan hamkorlikda doimiy ravishda ishchi guruhlar tashkil qilingan va bu ishchi guruhlar jamoat transportini fuqarolarga qulay qilib yaratish uchun, jozibadorligini oshirish uchun muntazam ishlar amalga oshirilyapti va xususan Ichki ishlar vazirligiga, yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga berilgan topshiriq, ya'ni bunga jamoat transporti uchun bizda A palasalar bor, ya'ni A yo'nalishlar, bilasiz, jamoat transportini uzluksiz, to'siqsiz harakatlanishi uchun respublikamizning katta ko'chalarida, mana Alisher Navoiy, Amir Temur shoh ko'chalarida va shuningdek Bektemir shoh ko'chalarida A palasalar, ya'ni avtomobillar uchun alohida yo'laklar tashkil etildi. Va bu yo'laklarda bu ham jamoat transportini to'siqsiz va muntazam harakatlanishi uchun va buni albatta yo'l patrul xizmati inspektorlari doimiy nazorat qilib borishadi. U yerda yana haydovchilarimiz mana madaniyatsiz qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, madaniyatsiz haydovchilarimiz transport vositalarini to'xtab ketishi mumkin yoki qoldirib ketishi mumkin. Turli xil qoida buzarliklar qilib shun qoldirib ketishlarini oldini olish uchun muntazam ravishda Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan reyd tadbirlari o'tkazilib, haydovchilar bilan tushuntirish profilaktika ishlari olib borilyapti va shuningdek tegishli choralar ham qo'llanilmoqda. Marhamat. Hurmatli yurtdoshimiz tomonidan alohida jamoat transportlariga alohida e'tibor qaratildiki, o'z navbatda birinchi navbatda yangi zamonaviy oxirgi avtobusni olib kelin yurtimizga. Poytaxtimiz mana qo'shimcha 1000 ta avtobus qo'shildi. Haydovchilarning oylik maoshi oshdi. Ana shu hozirgi kunda ko'rish mumkin. A tasmani yo'llarda yo'l patrul xodimlari ham nazorat qilishmoqda, ya'ni boshqa transport vositalarini to'xtab qolishi, harakatlanishini to'liq nazoratga olgan. Deyarli har kuni bizning xodimlarimiz nazoratga olgan tashqari maxsus foto videoni qayd etish kamera qo'yilgan. Ya'ni shu kamera tomonidan belgilangan A tasmani yo'llarda transport vositasi qolib ketgan taqdirda yoki harakatlansa, haydovchilarning yashash manzillari yana shu jarima solish haqida qaror yubormoqda. Bundan tashqari avtobuslarga ham sinov tariqasida maxsus kamera qo'yildiki, o'z navbatda erkin harakatlanish uchun bu sharoit yaratadi. Endi qarang, men o'zim ham yurdim. Marhamatga bitta savol bor. Marhamat. Haqiqatan A tasmalarni qilishim juda ham maqsadga muvofiq bo'lgan. Avtobusda ko'pincha yuraman, avtobus juda ham tez yuradi. Ancha bitta mashinaga nisbatan tezroq yuradi-da. Lekin yana bitta ko'p haydovchilarimizdan e'tirozlar bor edi, iltimoslar bor edi. Qaqarat imkoniyat bo'qoldi aytishga-da. Ayting. Mana dedi, bozor kuni dedi, mayli shanba kuni mayli kelishim, bozor kunlari dedi, asosan odamlar dedi, ishlamaydi-yu dedi. Ishga bormaydi dedi. O'sha kuni dedi, shu A tasmalarni ham umumiy qilib biz dedi, o'tadigan qilib bo'lsa, maqsadga bo'lmaydimiz. Shu haqida ham imkoni bo'lsa, sizlarning fikrlaringiz. Aniq javob. Bozor kuni o'zi boshqa tasmalar ham bo'sh bo'ladi. Ha. Ya'ni aynan A tasmada deyapsiz, A harfi tushirilgan, bu 123 yo'l otti chizig'i bo'ladi A harfi o'zi. U tasmani ham qolganlar uchun bemalol qilish shart emas. Qolgan tasmalar ham bozor kuni bo'sh bo'ladi o'zi. Yo'q, o'sha mahallalarda mabodo o'tib ketadigan bo'lsa, avtobus yo'qda, shuni dedi, ishtirab keladimi, kelmaydimi, shuni aytyapti. O'shaga aytyapsiz-da. Har qanday odamlar, siz aytgan to'ppa to'g'ri. Haqiqatda ham men ham aytdim o'sha masalan, shanba bozor kunlaridek mashinalar kam sa bemota endi ba'zi mahallalarda dedi shuni o'tib ketishga to'g'ri keladi. Turibdi yo'l dedi, o'tib ketsa dedi, shunga dedi
Bizga imkoniyat bormi dedingiz? Yordam qilishingiz dedi. Shuni ko'r. Har qanday kunda, har qanday vaziyatda haydovchi o'zi bilamiz, A harfi tushirilgan, tegishli chiziqlar bilan belgilangan, yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan tasmalar o'ng tomonda joylashgan. O'ng tomonga burilish uchun har qanday holatda haydovchi ushbu tasmaga uzuq-uzuq chiziqlar bor. To'g'ri. Bizda yo'llarda bu chiziqlar 1-11 chiziqlar deyiladi, ya'ni bir tomoni haydovchi boshqa haydovchilar tomonidan uzuq-uzuq chiziqlar bo'ladi. O'sha tomondan alohida tasmaga qayta tizilib, o'ng tomonga burilib ketishlar mumkin. Bu nafaqat bozor kunda, har qanday kunda bu. Yo'q, endi u burilish uchun kirasiz-da. Albatta, burilish uchun kiradilar va yo'lovchini chiqarish va tushirish uchun kirib, yo'lovchini chiqargandan keyin va tushirgandan keyin ushbu tasmani bo'shatishlari kerak. Bu buning uchun taqiq yo'q. Xalaqit qilmagan holatda o'sha yo'lovchi jamoat transportiga xalaqit qilmagan holatda. Ularga xalaqit qilmagan holatda, demak, kirib, undan keyin chiqib ketsa, demak, bo'lavorar ekan. Yo'lovchini tushirish, chiqarish maqsadida va o'sha o'ngga burilish maqsadida kirishi mumkin. Qutsaka aynan bizani ana shu yo'l harakati xavfsizligi xodimlarini ko'proq targ'ibot qilishmoqdaki, bekorga jamoat transporti emas. Oddiy misol, Germaniyaning Berlin shahrida aholisining 5dan 4 qismi jamoat transporti foydalanadi. Bizda esa 5dan 1 qismi. Biz ko'proq hozirgi kunda shahrimiz aholisi mehmonlarga nima uchun jamoat transportini taklif qilmoqdamiz? Ham u xavfsiz, ham bekatdan bekatga tezroq ana shu o'zini ochiq yo'lda bozor kuni ham kerak bo'lsa jamoat transportida yuradi va harakatlanishi mumkin. Bekorga emas, o'z navbatda shu orqali bu bizda tramvay olindi. Bitta narsa aytasiz, yana ilgari hozirgi 5 yil avvalgi vaqtni tasavvur qilinglar. A tasma yo'q vaqtda haydovchilarimizni bekatlarga qoldirib ketishardi. Avtobuslar bekatlarga kira olmasdi. To'g'ri. Oddiy yurishga qiynalishardi. Bu o'z yechimini topdi. Shu orqali hozir ko'plab mana avtobus haydovchilarimiz suhbat qilamiz, ular juda ham xursand, rozi. Haydovchilarimiz ham, yurtdoshlarimiz ham mamnun bo'lishmoqda. Yurtboshimiz tomonidan ana shu amalga oshirilgan sa'y harakat orqali. Endi ko'ra jamoat transportida har bitta fuqarolar bilan ham biz ko'proq suhbatlar o'tkazamiz. Manziliga jamoat transportida qulay va xavfsiz tez yetib borishmoqda. Xo'p, endi bu yerda ham muammolar bor. Endi o'sha taqdimotga qaytsak, shu jamoat transportiga har tomonlama ustunlik berilishini ta'minlash vazifasi topshirildi-da. Bir payt mana shu Amir Temur ko'chasida store aytdingiz, shu o'zimiz o'rganmaganmiz, qizil belgilar qo'yib chiqildi. Nima deydi mana bunaqa? Nima deydi? Ha, yozildi. Maxsus fishkalar. Ularni endi sindirib, hozir yo'q qilib yuborishdi. Bitta ham qolmagan. Chiziq bor, lekin avtobus haydovchilarga ham oson emas. Chunki shundoq mashinani qo'yayapti. Men o'zim guvohmanda. Avarikani yoqayapti hali, o'chib yonadigan. Egasi yo'q, avtobus turib qolayapti. Yoki yana bitta misol ko'rsatuvdan oldin aytdim, men Bodomzorga burilishim kerak. Kiraman o'sha zebra chizig'idan. Shundoq kirgandan keyin oldimda 5 metr oldinda shunday mashinani qo'yganda kirib ketgan, men burila olmayman, lekin bu yoqqa ham chiqa olmayman. Chiqsam hali palasani bosaman uzun chizig'ida. Nimaga mana shunaqa holatlar? Bu odatiy hol. Kafelarning oldida umuman mashinani qo'yib ketyapti. Avtobusning hududiga yoqib qo'yib qanchagacha turish mumkin? Masalan, har bittasini oqib bu negizida madaniyatni boyib, bular to'g'ri ta'kidlab o'tdilar-ku, har bitta narsa uydan, oilada boshlanish kerak. Haydovchi o'sha yurtdoshimizni uyda, oilada qanaqa bo'lsa, ko'chada ham o'zini shunaqa namoyon qiladi. Ayrim haydovchilarning o'sha bir-birini yo'lni siqib qo'yishi, tushib kerak bo'lsa Toshkent shahriga qayd qilinmoqdaki, qo'l ko'taradi, urmoqda. Bu ham bir madaniyat. O'sha vaziyatda agar bir-biridan kechirim so'rasa, bularga qonuniy chora, qani ustuvorlik berilishi uchun qonun kerak-ku. Qonun, tartib kerak. Tartibi bor. Masalan, siz o'zingizdan misol qilaylik, o'zingiz harakatlanib ketyapsiz-da, oldingizda bitta transport vositasi to'xtab qolgan. Buni video registrator orqali yoki qo'l telefoni orqali ham o'sha joyda siz orqasida to'xtadingiz, harakatlana olmayapsiz. Chap tomonga o'taman desangiz, uzluksiz chiziqni bosasiz. Bir-bir chiziqni bosasiz. O'sha joyni o'zida ushbu haydovchini tasvirga olib, maxsus kameralar ham o'rnatilgan, lekin maxsus kamera yo'q joyda bo'lishi mumkin bunday vaziyat. Telefon orqali yoki video registrator orqali tasvirga olib, bizni video jarima degan dasturimiz bor. Shunaqa nomli. Ushbu dasturga video tasvirni yuboradigan bo'lsangiz, o'zi ushbu joyda to'xtash, to'xtab turish taqiqlangan. Ya'ni uning to'xtab turganligi boshqa haydovchiga, shuningdek, yo'nalishli transport vositalarining haydovchilariga xalaqit beryapti. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.26-moddasiga ko'ra, ushbu qoida buzarlikni, ya'ni to'xtash va to'xtab turish qoidasini buzganligi bo'yicha bazaviy hisoblash miqdorining 2 barobari miqdorda jarima qo'llanilishi mumkin. Ya'ni siz yuborgan video tasvir video jarima dasturiga kelib tushadi va mas'ul xodimlar, ya'ni ma'muriy amaliyot xodimlari tomonidan o'rganilib chiqib, qoida buzarlik holati yuzasidan yuqorida aytib o'tilgan jarima qo'llanilishi mumkin. Endi bilasizmi, mana ko'p savollar ko'p. Yo'l patrul xizmati inspektorlari ham hozir mana dilozi. Yo'q, endi uni bilasizmi, men o'zimga
Ben mesela telefonu alıp, yuvarıp, şunlarını özümge ip kuranmasligim mümkün de. Ben özümde bir kandaydır makulay. Şunu kanun üstüvarlığı tamamla koyulsun. Yani hazır bana Kudüs'e bir tane arsa, bu boyunca umman uşa Amir Timur köçesinden Alişnoy köçelerde uşa tuhtaş ve tuhtap duruş taklanadı, uşa yol bilgisi tasarı doyrası ostu da yani uşa palasa dedik, aliniyelerde tuhtakın transfer tuhastalan kayıt etip carimeler doğrusu, tuhlaş doğrusu da kararlar fukaranın uyuyu yubarış bu içe mahsus kameralar urnatılgen. Video fiksatsiya kameralar o'rnatilgan. Bu o'sha qoida buzarliklarni sodir etgan qoida buzarliklarni tasvirga olib yuboryapti. Bundan tashqari mana yuqorida ham xodimlarimiz aytib o'tdi. Toshkent shahar yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan motoguruhlar orqali ham bu o'sha joyda qoldirib ketilgan yoki to'xtab turgan, maqsadsiz to'xtab turgan transport vositasi haydovchilariga nisbatan tegishli tartibda muntazam ravishda choralar ko'rib borilmoqda. Bu bosqichma bosqich bu hozir mana ko'pchiligimiz bilishimiz mumkin. Hozir oldin ko'p edi. Birinchi o'sha chiziqni chizdik. O'zingiz aytdingiz, qizil fishkalar qo'yildi. Lekin haydovchilar ma'lum bir ayrim haydovchilar e'tibor bermaganligi sababli o'sha tirbandliklar yoki o'sha yo'nalishli transport vositalari harakatlana olmadimi? Deb yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan tegishli tartibda chora ko'rish boshlandi. Ondan keyin o'sha avtobuslarga kameralar o'rnatildi. Ko'chalarga o'sha kameralar o'rnatilyaptiki, maqsad o'sha yerda yo'nalishli transport vositalarining harakatini to'xtovsiz harakatlanishini oldini olish maqsadida. Xo'p, endi yana bitta savol o'rtoqlar. Biz buni ko'p ko'tardik. Lekin afsuski mutasaddi tashkilotlar munosabat bildira olmadi. Bekatlarda bir payt ezgu maqsad yo'lida odamlar o'sha yerda yozda salqin, qishda issiq bo'lsin. Bolla bir chanqab qolsa suv ichsin, shuni 4 dan birini, 3 dan birini foydalanib qolganini chiroyli shinam qilib topshirish belgilandi. Mana endi hozir bekatlar 100% do'kon bo'lib ketgan, odamlar o'tiradigan burchakcha qolgan, biz hokimiyatdan iltimos qilamiz. Burchak, u yerga masalan siz farzandingiz bilan kira olmaysiz, xuddi birovning uyiga kirganday bo'lasiz. Yo kofe ichishingiz kerak, men masalan kirib uyalaman o'zim, to'g'risi. Achchiq bo'lsa ham yosh kelinlar kirolmaydi. Masalan, keyin u yerda albatta bekatda 5 ta 10 ta mashina to'xtab turgan bo'ladi, chunki u do'konga aylantirilgan. Yo, azaka noto'g'ri bo'lsa ayting, men misol keltiray. To'g'ri ta'kidlab o'tyapsiz, Quduz aka, hozir bularga qanday qilib u yerda bizga jamoat transportiga ustunlik berish degandan keyin davlat rahbari vazifa qo'ygandan keyin so'zsiz bajarilish kerak. Tadbirkorlik qilsin, 4 dan birini qilsin insof bilan. O o'zi ularda o'sha nima deydi, dasturi deymizmi yoki loyihasi deymizmi? Loyihalarida xuddi shu narsa ko'rsatilgan. Agarda o'sha boshida o'sha bekatlarda savdo do'konlari tashkil qiladigan bo'lsa, qanchadir qismi savdo do'koni qolgani o'sha fuqarolarga qulay sharoit yaratish, ya'ni o'sha bekatda transport vositasini kutib turibdimi? O'sha yuqorida aytib o'tdingiz, agar kun issiq bo'lsa, salqin yoki salqin bo'lsa, issiq joylarda turishi bo'yicha va o'sha do'konlarda tashkil qilingan do'konlarning yonida o'sha do'konga olib keladigan oziq-ovqat mahsulotimi qanday mahsulotlar bo'lsa, olib kelishi bo'yicha alohida transport vositasi uchun joy ham tashkil qilishi ularni loyihasida kiritib o'tilgan. Bu narsalar amalga oshirilyapti. Lekin siz to'g'ri aytdingiz, ko'pchilik joylarda bu narsalar yo'q, do'kon kattalashtirib olingan, fuqarolarga qulaylik. Kimdir nazorat qiladi, masalan, buni hokimiyatlar nazorat qiladi yoki misol uchun transport vazirligi nazorat qiladi va bundan keyin mana yaqindagina o'sha taqdimotdan berilgan topshiriqda aytib o'tildi, agar bundan keyin yangi quriladigan bekatlarda savdo do'konlarisiz qurilishi albatta endi dunyoda mana shunaqa bo'lsa kerak. Endigi o'sha navbatda yangi bekatlar quriladigan bo'lsa, savdo majmualarisiz yoki savdo do'konlarisiz qurilishi tashkillashtiriladi. Endi qarang, savol ketdi. Baxtiyor Odilov, rahmat. Zamonaviy dunyo standartiga mos xos deyilsa, iltimos yo'llarni ham aholini yo'llarni ham aholiga qaranglar. Shularni ham zamonaviy dunyo standartlariga javob beradigan qilinglar. To'g'ri. O'sha kuni yo'l masalasi ham ko'tarildi. Nimaga Germaniyada bitta yo'l qurilsa 40 yilga yetadi? Misol uchun-da. Endi xavfsizlik bo'lgandan keyin yo'l ham tekisligini ta'minlash masalasi qo'yildi. Marhamat. Bu yerda o'sha yo'l bo'yicha aytib o'tilyapti. Umuman harakat xavfsizligini ta'minlash,
umuman sodir etilgan yo'l transport hodisalarini oldini olish, fuqarolarga qulay harakatlanish, xavfsiz harakatlanish sharoitlarini yaratish birinchi jumladan o'sha yo'l bilan bog'liq. Yo'l bo'yicha mas'ul tashkilotlar mavjud. Misol uchun yo'lni egalari mana yo'l harakati to'g'risida qonunimiz qabul qilindi va 900-sonli yuqorida aytib o'tdim, Quddus aka, bu yerda oldingi qonunda yo'lni egasi kimligi yo'q edi. Ushbu yo'l harakati to'g'risida qonun bilan yo'lni egasini majburiyatlari belgilab berildi. Endi yo'lni egasi kim bo'ladigan bo'lsa, o'sha javobgar shaxs hisoblanadi. Agar yo'lda o'sha qurilgandan keyin yo'lni egasi o'sha chuqurcha paydo bo'ladimi yoki bir chuqurlik bo'ladimi, cho'kadimi, har qanday holatda yo'lni egasi javobgar bo'ladi va biron bir holatda transport vositasi texnik shikastlanadigan bo'lsa, o'sha yo'lda aybi bilan, o'sha kim yo'lni egasi bo'lsa, o'sha zararni qoplab beradi haydovchiga. Bu ham o'sha qonunda belgilab berildi. Qarang. Yamadan olib qochaman deb haligi nima deydi? Palasaga chiqib ketgandan keyin shtraf. U yamadan o'tolmaydi, chunki yamada o'sa. Yo'lni egasi deb aytdik. Bu yerda misol uchun mana yo'llar hozirgi kunda to'g'ri ta'kidlab o'tildi. Fuqaromiz to'g'ri aytayapti. Yo'llar misol uchun toifalarga bo'lgan, xalqaro ahamiyatdagi yo'llar, davlat ahamiyatidagi yo'llar, mahalliy yo'llar, ichki yo'llar bor. Misol uchun xalqaro ahamiyatdagi yo'llar va davlat ahamiyatidagi yo'llar Transport vazirligi huzuridagi avtoyo'l qo'mitasiga qaraydi. Mahalliy yo'llar hokimiyatlarga qaraydi. Bular hozir mana bizlarda yo'l harakati xavfsizligi xizmati tizimida yo'l infratuzilmasi maxsus ekspluatatsiya montaj bo'linmasi yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga o'tkazilgan va kuzgi va bahorgi ko'riklar bor. Hozir mana bizlarda o'sha maxsus ekspluatatsiya montaj bo'linmalari xodimlari tomonidan kuzgi ko'riklar o'tkaziladi va o'sha aniqlangan kamchiliklar bo'yicha tegishli tashkilotlarga taqdimnomalar kiritadi. Oldin bizlar faqatgina taqdimnoma kiritardik xolos. Hozirgi yo'l harakati to'g'risidagi qonunga asosan agar taqdimnoma kiritganimizda bajarmaydigan bo'lsa, ularni ma'muriy javobgarlikka tortish vakolati ham ushbu qonun bilan belgilab berildi bizlarga. Bu ham o'sha bitta savol bor edi. Haqiqatan bir haydovchi butun mashina siz bergan savol deb bizga ham bergan edi o'zi. Mana haqiqatan ham hozirgi mahalda mashina haydovchi yo'lda ketayotganda yamaga tushib mashinasi masalan shikast yetdi yo boshqa bo'ldi. O'shani masalan u o'sha ko'rsatib yoki dan xodimlar olib kelib mana yama shunaqa rasmga olib uni demak yo'l o'shani yo'l qilgan odamlarni sudga beradigan bo'lsa o'shani pul undirib beriladimi berilmaydimi? Marhamat. Bu yerda boy aytib o'tdim. Qonunimiz qabul qilingan bu tarixiy qonun 19 yanvar 2024 yilda O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilindi yo'l harakati to'g'risida 900-raqam bilan berildi va bu yerda mana yuqorida aytib o'tdim 15-moddada yo'l egasining huquq va majburiyatlari belgilab berilgan. Yo'lni egasi kim bo'ladigan bo'lsa javob beradi. Agar hozirgi kunda yo'lni egasi kim hisoblanadi? Men yuqorida aytib o'tyapman. Bugungi kunda kelajak emas, bugungi kunda. Bu kelajakdagi qonun emas, qonunimiz kuchga kirdi, qabul bo'lmasa men sizni gapingizdan keyin qabul qilindi. Egalar haqida gapiradigan bo'lsak, yo'l egasi tuman hokimiyati bo'lishi mumkin. Tumandagi obodonlashtirish boshqarmasi bo'lishi mumkin. Ularning o'zaro chegaralari qaysi territoriyada bo'ladigan bo'lsa, o'sha bittasini qaysi yo'l, qaysi tashkilot yoki idoraga qarashligi, misol uchun aytayapman, tuman hokimiyati bo'lishi vaqt g'animat. Obodonlashtirish boshqarmasi bo'lishi mumkin. Hurmatli ekspertlar, demak sudga bera oladi. Yo'lni egasi agarda yo'lni egasi misol uchun mana aytaylik, xalqaro ahamiyatdagi yo'lda chuqurlik bo'lgan yoki davlat ahamiyati yo'lda chuqurlik bo'ldida transport vositasi shikastlandi. Misol, shikast yetdi, biron bir texnik shikastlandi. Siz o'sha joyda ta'sirga olib turib, sudga idoralarga murojaat qiladigan bo'lsangiz, sizga o'sha yo'lni egasi kim bo'ladigan bo'lsa, qaysi tashkilotga qaraydigan bo'lsa, sizga o'sha tegishli tartibda sud idoralari tomonidan qaror chiqarilib, to'lovlar endi hozir sizning savolingizga mana javob. Qancha o'qitsangiz ham o'zida madaniyat bo'lmasa qiyin. Mensimansik avj olmoqda. Mana qarang, asosiy muammo inson hayoti. Rahmat, salomat bo'ling. Sizning savolingizga mana javob berildi. Ikki yana bitta savol keldi o'rtoqlar. Biz sizlarni ekspert sifatida, sizlar shuning ichida yuribsizlar. Mani tanishlarim ishlaydi. Oson emas, har kuni asabiylashib keladi. Oson tutmaslik kerakda. Agar shu xodimlar bo'lmasa, odamlar bir-birini ustiga mashina haydavoraveradi. Endi qarang, shu kamera o'rnatishsin, mayli tadbirkorlar. Oldin shu tadbirkorlarning zimmasiga shu kamera 300 metr oladimi?
Mesela 1 kilometr oladigan bo'lsa, 1 kilometrdan şu yo'lni yamalarini, chuqurlarini to'g'rilab qo'yish vazifasi ham yuklatilsin. Adolat-ku. Chunki agar boyagiday yamadan olib qochaman deb kim shunga javob bera oladi? Men pul ishlamoqchiman, bo'lmasa tuzoq qo'yganga o'xshab qolyapman-da. Yana bo'yicha boya savollar ochiq qolib ketdi. Sizni transport vositangiz ko'chada ketayotgan harakatlanish vaqtida bir yamaga tushib, balon yoki bir shikastlandi deylik, o'sha joyga o'zi to'xtab, brezikka raqamiga yoki ichki ishlarga xabar bersangiz, yo'l patrul xodimi kelib, mana shu holat rasmiylashtiriladi va tegishli bu bo'yicha undirish masala boshqachada. Bundan tashqari kamera bo'yicha endi obodonchilikni sudga berib yurishdi. Men hokimiyatning bo'limi bor, qurilish degan maxsus bo'lim bor, shular javob beradiki, mana shu yo'lda Ulug'bekjon nima deyapti odamlar? Mana men kamera qo'ydim. Maqsadim endi pul ishlash, baribir tadbirkorlik-ku. To'g'rimi? Shu 1 kilometr mening masofammi? Shu meni bo'ynimga qo'yilsa, o'rtoq Azamov, 1 kilometr siz qonunbuzarlarni jarima qilmoqchisiz. Shu yo'lda ham marhamat qilib har zamonda yama degani endi hammasi o'yilib ketmagan. Tekisligini ta'minlab qo'ying desa, u sizlarga ham yaxshi bo'lmaydimi? To'g'ri aka, Qo'qon Respublikasi Vazirlar Mahkamasi 232-sonli qarori bor, ya'ni tadbirkorlar subyekti tomonidan o'rnatilgan maxsus avtomatlashtirilgan foto, video qayd texnika vositalari o'rnatilgandan keyin tadbirkor tomonidan yo'l chiziqlari va yo'l belgilariga ya'ni tadbirkor javob beradi. Ular tomonidan shu yo'l belgisi, yo'l chiziqlari o'rnatadi. Faqatgina shu tartib, ya'ni yo'lni asfaltligi to'g'risida yerda ko'rsatib o'tilmagan. O'tilmagan, lekin o'sha yo'lni, ya'ni chuqurlariga yo'lni egasi qat'iyan javob berishi kerak. Endi mana hozir mana fuqarolar tomonidan, siz tomonidan mana shunaqa takliflar bildirilyapti. Bu narsani masalan kelajakda qarorga o'zgartirish kiritib, shu narsani yuklasa bo'ladi. Masalan, uni ham ochib qoldirsa bo'ladi. Sizdan azizga iltimos qilaman. Bitta reyd o'tkizinglar o'zlaring bekatlar bo'yicha. Bekatlar o'zi kim uchun? Bolajonlar turadi. Fuqaro uchun. Onajonlar turadi. Bu burchak ham qolmaganda ba'zi joylarda. Keyin uni ham omborxona qilib qo'y. Ulug'bek ko'rmaganmiz. Odamlar chekkada turibdi-da. Bu nima degani endi? Bu agar men yolg'on gapirayotgan bo'lsam, yo'q, bunaqa deb tekshirilgan, tegishli ishchi guruhlar bilan hamkorlikda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining tegishli mas'ullari to'g'rimi yo noto'g'rimi? Bekatlar o'rganilib, tegishli hokimiyatlarga, tuman hokimiyatlariga bu taqdimnoma kiritilgan. O'z to'g'ri aytasiz, egallab olishgan haqiqatan ham qishda sovuqda ham, yozda issiqda ham kirishga imkoniyat sharoitam yo'q ayrim joyda. Xudus aka, juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, boya yuqorida aytib o'tdim, birinchi gapim duoshida davlatimiz rahbari tomonidan o'tkazilgan video selektor, undan keyingi qaror qabul qilindi, 190 sonli qaror bo'yicha maxsus komissiyalar tashkil etildi. Hozir respublika bo'yicha Davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmatida maxsus komissiyalar tashkil etilgan. Maxsus komissiyalar tomonidan xuddi siz aytayotgan umuman o'sha yo'l infratuzilmasi bilan bog'liq, yo'l bilan bog'liq barcha muammolar maxsus komissiyalar tomonidan o'rganiladi, hududiy o'sha deputatlar tomonidan ko'rib chiqilyapti va takliflar berilyapti. Bundan tashqari mana bizada yo'l harakati xavfsizlik xizmat tizimida xavfsiz yo'l, xavfsiz piyoda konsepsiyasi tashkil etilgan va hafta kunlariga qarab turib bo'lingan. Misol uchun mana dushanba kuni yo'l infratuzilmasini nazorat qilish va maxsus ekspertizatsiya montaj bo'linmalari tomonidan butun respublika bo'yicha dushanba kuni hamma xodim shu yo'nalishda ishlaydi, yo'l infratuzilmasi bo'yicha. Qayerda boya aytganingizda chuqur bor, qayerda yo'l belgi yetmayapti yoki chiziq uchib ketgan yoki yama bor yoki boyaga aytgandek bekatlar to'sib qo'yilgan bo'lsa, butun respublika bo'yicha yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimlari aynan dushanba kuni shu yo'nalish bo'yicha ishlab, o'zini takliflarini beryapti. Boshqa seshanba kuni, chorshanba kuni hammasiga o'zini yo'nalishi belgilab berilgan. Xo'p, bitta savol keyin rejissyorimiz qaray, assalomu alaykum. Bir kunda 3 marta fotoradarga jarimaga tushsa hammasiga jarima to'laydimi yoki bitta jarima to'laydimi debdi-da. Qisqacha marhamat. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga ko'ra, ya'ni 17-moddasiga ko'ra fotoradar orqali, ya'ni maxsus avtomatlashtirilgan foto, video qayd texnika vositalari orqali aniqlangan qoidabuzarliklar alohida-alohida ko'rib chiqiladi va alohida-alohida jarima qo'llaniladi. Shu to'g'ri tartib Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda belgilab berilgan. Endi mani bo'ynimda qarz bo'lib ketmasin sizning savolingiz. Haydovchilik madaniyatiga mana javob keldi. Ko'chada o'zimiz yuramiz-ku. Bunaqa endi qo'shtirnoq ichida madaniyat ancha avjob ketgan. Marhamat. Haydovchilik madaniyati haqiqatan to'g'ri aytdingiz. Haydovchilik ko'p mamlakatlarda majburiy bu. Yozib, biz yozib olganmiz. Xodimlarini demak madaniyati
o'sha javob beringda mana bu haydovchilik guvohnomasiga o'qiyotgan vaqtda o'sha harakatlanish madaniyati umuman haydovchilik madaniyati bo'yicha darslik o'tiladimi degan savolni berdi. Mana gapirib ketdi. Toshkent shahrida 100 dan ortiq avtomaktablarning hammasiga yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan har kuni kunora borib nazorat qilinadi. Ya'ni o'qishga kelgan ketganligi, bundan tashqari ularni to'g'ri ta'kidladilar, alohida darsga kiritilgan. Hozirgi ilgarigi vaqti 2 oydan oshiq edi, hozir 3 oydan oshdi o'qish muddati. Bilim berish darajasi. Bu ham o'z navbatda haydovchilik madaniyati bo'yicha berilmoqda. Mana bizlarning maxsus bu bo'yicha nazorat qiluvchi bo'lim boshlig'imiz tashrif buyurganlar. Bular ham batafsil shu narsani ta'kidlashlari mumkin bemalol. Marhamat. Hozirgi kunda mana shu avtomaktablarda o'qitish bo'yicha bosqich va bosqich o'sha har bitta rejasi mavjud. Rejasi mana shu faqatgina avtotransport vositasini boshqarish emas, o'sha haydovchilik madaniyati deyiladimi yoki avtotransport vositasini texnik holatidan nazorat qilib turish degani o'sha endi ketayotganda qaysidir yo'lda yurgan avtotransport vositasi buzilib qolsa, oddiy misolda balon almashtirish holatlarini ham daje bilmaydigan hozir fuqarolarimiz bor. O'sha holatlar bor. Birinchi test juda ko'p o'qib yuborishganda avtoshikoyatlarda test tibbiy yordam ko'rsatish anaqa darsliklari bor. Hamma narsalar o'shalar inobatga olinib, uchun sifatida o'sha o'quv tashkilotlarida kiritilgan bu narsa. Kiritilgan. Oldin bu narsa yo'q edi. O'quv tashkilotlarida misol Quddus aka siz o'qigansiz yoki men o'qigan vaqtimda ham misol harakatlanish madaniyati bo'yicha alohida darslik o'tilmagan. O'sha harakatlanish madaniyati bo'yicha o'sha o'quv tashkilotlariga darslik kiritildi va bu bo'yicha hozirgi kunda o'sha o'quv soatlarida dars berib borilyapti mutaxassislar tomonidan. Xo'p, bo'ldi. Hozir reklamadan o'tishdan oldin podpolkovnik Qahramonjonga xalqimiz nomidan tashakkur ayting. Juda jon kuyar Sherali akaga. Sherali aka Qarnobdan ekan. Qarnob otadan deganlar. Marhamat, reklama bor. Reklamadan keyin xulosalarga o'tamiz. Oshqozon, ichak, jigar faoliyatini yaxshilashda yangi Abamis sharbatlari. Barcha uchun tabiiy mahsulot. Kukmara idishlari ayollar orzusi. Kukmara idishlari Rossiyada ishlab chiqarilgan. Jazz Bedley. Bu sizning ishonchli boshlashingiz. Xonadonlar, biznes va savdo markazlar endi bir joyda. Newport, telefon 1329. Paradik bor, paradik bor, paradik. Avantika shifokor. Bolangiz ichi bo'lsa ham, g'am yemang hech ham. Maxicol berar yordam. Uyqusizlik, xavotirlanish, ayniqsa homiladorlik vaqtida toliqish. Stressi bor, stress yo'q. Texnomartda 8 mart munosabati bilan 7 kilogrammlik Samsung kir yuvish mashinasi 5 million 500 ming so'm. Pure Milk. Siz kutgan sut. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan premium avtomobil. Exi. Iftorlikni Essi mahsulotlari bilan qiling. Ramazon muborak bo'lsin. Ipak yo'li bank MasterCard kartalari bilan Londondagi UEFA Chempionlar Ligasi finaliga yo'llanmani yutib oling. Quvonchli onlardir mohi Ramazon. Milter tilagimiz bo'ling, sog' omon. Qaysi birini olsam ekan? Zifter oling. Zifter! Paradik bor, paradik bor, paradik. Avantika shifokor. Teringizga g'amxo'rlik qiladigan sovun. Olivia. Do'konlardan so'rang. Musafona plastik solgan bas tortdan nosik chanayxon. To'xtaniyoz ota sevimli tam. Yangi Qo'yliq katta bozor ochilishiga oz qoldi. Kadastrli do'konlarni xarid qilishga ulgurib qoling. Barcha ishonchli va barakali. Yangi xonadon xarid qiling. Kamal Construction yuqori sifatdagi hamyonbop uylar. Oshqozon, ichak, jigar faoliyatini yaxshilashda yangi Abamis sharbatlari. Barcha uchun tabiiy mahsulot. Barcha ishonchli va barakali. Xonadonlar, biznes va savdo markazlar endi bir joyda. Newport, telefon 1329. Paradik bor, paradik bor, paradik. Avantika shifokor. Musafona plastik solgan bas tortdan nosik chanayxon. Teringizga g'amxo'rlik qiladigan sovun. Olivia. Do'konlardan so'rang. Texnomartda 8 mart munosabati bilan Vivo V29 smartfoni 6 million 590 ming so'm. Zifler, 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 Zifler. Pure Milk. Siz
Toshkent sud. Tez kunda O'zbekistonda Opel nemis sifati. İftarlikni Essie mahsulotlari bilan qiling. Ramazon muborak bo'lsin. İpak yo'li bank Mastercard kartalari bilan Londondagi UEFA Chempionlar Ligasi finaliga yo'llanmani yutib oling. Quvonchli onlardir mohi Ramazon. Milter tilagimiz bo'ling, sog'-omon. Paradik bor, paradik bor, paradik. Avantika shifokor. To'xtaniyoz ota, sevimli tam. Tomoqdagi og'riqning sababi turlicha. Warsels tomoq og'rig'iga qarshi yordam beradi. Migrafen Kiddo. Migrafen Kiddo. Kasal bo'lma bolajon. 1 kvadrat metr 7 million so'mdan 8.4 million so'mgacha. Yangi qo'yliq turar joy majmuasi. Kamal Construction. Yuqori sifatdagi hamyonbop uylar. Just better. Bu sizning ishonchli boshlashingiz. Kukmar idishlari ayollar orzusi. Kukmar idishlari Rossiyada ishlab chiqarilgan. Xo'p, biz endi jonli efirga qaytdik. Endi haydovchilar madaniyati haqida o'zimiz haqimizda hammamiz mukammal tushunchaga egamiz. Endi ko'chada yurish ertalab ali nima deydi bir frontga ketib, kechqurun frontdan qaytib borish degan gap. Endi jurnalistlar, jurnalist tili bilan gapirganda, lekin davlat avtomobil nazorat xodimlari ustidan ham har xil shikoyatlar bo'ladi. Ular bilan kim shug'ullanadi? Kim? Marhamat, shu kim masalan? Ichki ishlar organi xodimlarini fuqarolar bilan o'tkazib turgan muloqotlarini, demak, madaniyat darajasini ko'rishi, ichki ishlar organlarini kasbiy madaniyat va xizmat intizomi kodeksida tasdiqlab qo'yilgan. Bu nafaqat yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimi emas, hamma ichki ishlar organi xodimlarini. Endi yo'l harakati xavfsizlik xodimlarini maxsus body kameralar bor. Ushbu body kamera orqali video hamda ovoz yozuvi uzatib boriladi va bu uzluksiz, demak, nazorat ostida bo'ladi. Bu o'z navbatida kelib chiqishi mumkin bo'lgan korrupsiya holatlarini yoki tanish bilishchilik, boshqa odamlarni omil, boshqa ortiqcha holatlarni oldini oladi. Nimaga men bu savolni beryapman? Davlat yo'l harakati xavfsizligi xodimlari bevosita tortishuvga kirishib qoladi, endi iloji yo'q. Mana bugun bittasini kamerasini yulib ketibdi. Bularga ham nisbatan chora ku, bo'lmasa bosh-boshdoqlik bo'ladi. Bittasi ichib olgan diskotekadan qani deydi. Lokatsiyani adashtir, qayerda o'tiribman? Men choyxonada o'tiribman deydi-da. Shuning uchun bu o'zimizni ham aybimiz biz tan olamiz, lekin GAI xodimlariga ham xalq tilida aytganda juda ham matonatli bo'lish talab qilinadi. Marhamat. Marhamat. 975 sonli qarori bor. Ushbu qaror bilan yo'l patrul xizmat xodimlarining yo'l harakati qatnashlari bilan o'zaro munosabatlari to'g'risidagi tartiblar, me'yorlar belgilab qo'yilgan. Ya'ni yo'l patrul xizmat xodimi misol uchun harakat qatnashchisi bilan og'ir vazmin bo'lib, sizga murojaat qilib, o'zaro muloqotga kirishi kerak. Misol tariqasida tortishuvli vaziyat, ziddiyatli vaziyat yuzaga keladigan bo'lsa, anglashilmovchilik bo'ladigan bo'lsa, bu holat bo'yicha tegishli tartibda mas'ul xodimlar, ya'ni yo'l patrul xizmat xodimining komandirlari tomonidan yoki vaziyat jiddiylashadigan bo'lsa, ushbu holat prokuratura organlari tomonidan ham ko'rib chiqilishi mumkin. Ushbu vaziyatda xodimning xatti-harakatiga ham alohida, yo'l harakat qatnashchisining ham xatti-harakatiga alohida baho beriladi. Agarda xodim belgilangan tartibdagi me'yorlarni buzganligi aniqlanadigan taqdirda unga tegishli tartibda intizomiy jazo choralari bor. Misol uchun tanbih, hayfsan, qattiq hayfsan, oylik maoshidan ushlab qolish, hattoki sodir etgan xatti-harakatining og'irligiga qarab ichki ishlar organlaridan bo'shatilishga ish ham olib borilishi mumkin. Ya'ni odamlarda shunday tasavvur paydo bo'lib qolmasin-da, ichki ishlar xodimlari organlarini ustidan fuqarolar murojaat qilsa, ular baribir o'zlarini himoya qiladi degan tushuncha bo'lmasligi uchun o'shanday narsaga savolni qo'yayapman. Menga javob bersalaring, bu yaxshi bo'ladi. Marhamat. Narsalarga, tushunmovchiliklarga yoki o'sha boya aytib o'tganingizdek, o'zini o'zi o'zinikini o'zi himoya qiladi degan narsalarga barham berish uchun mana hozir Oybek yuqorida aytib o'tildi, intizomiy jazo choralari mavjud bizlarda. O'sha tegishli qonun qarorlarimiz bilan, buyruqlar bilan intizomiy jazo choralari belgilangan. Holatni og'irligiga qarab turib, o'sha ikki tomonni ko'rib chiqiladi. Kim aybdorligi? Chunki mana hozir xodimimiz ham aytib o'tildi, xodimlarda body kamera bilan ta'minlangan. Body kameradagi tasvirlar ko'tariladi.
xodimlar misol uchun ijtimoiy tarmoqda chiqib ketadi, janjallashgan holatini ko'pchilik aytishi mumkin. O'sha joyini kesib olib turib qo'ygan bo'lishi mumkin o'sha fuqarolar tomonidan-da xodimni o'sha undan oldin qanaqa holatlarni hammasini body kamera tasvirga olinadi. Tasvir jarayonlari ko'tarib ko'rilgandan keyin huquqiy baho beriladi. Tegishli organlar tomonidan, prokuratura organlari tomonidan, boshqa organlar tomonidan. Body kamera dediniz, mana shu body kamerani joriy etilishi har xil noqonuniy korrupsiya holatlarga keskin zarba berdi deb ayta olamizmi? Albatta, albatta. Buni ham aytish kerak, chunki bu kamera turgandan keyin xodimlarda bizlar nima uchun misol uchun birinchi o'sha body kameralar bilan ta'minladik. Undan keyin o'sha qog'oz ko'rinishdagi ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirishdan voz kechib elektron tarzga o'tkazildik. Va yuqorida aytib o'tilgan ro'yxatdan o'tkazish diagnostika markazlarini elektron tarzda tartibga o'tkazyapmiz. Hammasi inson omilini cheklagan holda amalga oshirish maqsadida qilinyapmiz. Ya'ni yo'l patrul xizmati inspektorlari bilan fuqarolarni o'rtasidagi munosabatni keskin kamaytirish maqsadida bu jarayonlar amalga oshirib kelinmoqda. Xo'p, katta rahmat. Endi mana bu SMS yozishdi ham endi o'ziga xos bu tizimi bo'lar ekanda. Menga aytishadi, Quddus aka biz ovoz beramiz, bormadi. Buning uchun paket sotib olish kerak ekan alohida. Shuning uchun buni ham hozir bir yo'lini qilamiz. Mana 11 ga 11 bo'lib turibdi. Demak, hali targ'ibotni kuchaytirib, haydovchi va nima deydi, avtomobil nazorat xodimi o'rtasidagi har qanday to'siqlarni bartaraf etishimiz kerakda, chunki bizlar insonlarni ikki tomondan ham hayoti uchun kurashlayapti. To'g'rimi, noto'g'rimi? Endi ko'rsatuvimiz yakunlanyapti. Muhtaram teletomoshabinlarda e'tiroz bo'lishi mumkin. Endi qarang, mana bu yo'l harakati xavfsizligi tufayli sodir etilgan o'tgan yili 9 faqat raqamlarni ayting bo'ldi. 9800 dan ortiq yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan. 2000 dan ortiq odam halok bo'lgan. Ming afsuski, shularning ichida yosh bolalar ham bor, keksalar ham bor. Biz kelgusi ko'rsatuvimizda bu mavzuni ipidan ignasigacha tahlil qilamiz. Bugun endi asosan taqdimotda ko'tarilgan aynan shularni oldini olishga qaratilgan mavzuga batafsil ko'rsatib o'tdik. Endi o'zingiz bir yakuniy xulosa bo'lsa. O'sha taqdimot shundan boshlab. Rahmat, mana umuman yuqorida so'zimizni boshida aytib o'tdik. Davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati tizimini isloq qilish, yo'l patrul xizmati inspektorlari bilan fuqarolar o'rtasidagi munosabatni kamaytirish, qisqartirish maqsadida tizimli ishlar amalga oshirilyapti. Bemalol shu fuqarolarimiz mana oldinlariga yo'l patrul xizmati inspektorlari va hozirgi yo'l patrul xizmati inspektorlarini solishtiradigan bo'lsa, juda ham osmon bilan yercha farq bor. Sababi mana xodimlarimiz ham studiyada o'tiribdi. Xodimlarimizni o'sha xizmatda kiyadigan kiyimidan boshlab hamma narsasi to'liq o'zgardi. 100% o'zgardi. Body kamera, planshet, yangi rusumdagi transport vositalari bilan jihozlandi va bu tizim bosqichma-bosqich rivojlanib amalga oshirib borilmoqda. Eng avvalo men umuman harakat ishtirokchilaridan bitta narsani so'rab qolardim. Ertalab Ostona xatlab ko'chaga chiqdimi harakat ishtirokchisi, haydovchi, piyoda, yo'lovchi bo'ldimi, kechki payt oilasini bag'riga sog'omon qaytib kelishlari uchun hamma harakat ishtirokchisi kim bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi lavozimda ishlashdan qat'iy nazar, yo'l harakati qoidalariga to'liq amal qilib harakatlansa avtomobil yo'llarida kechki payt oilasini bag'riga sog'-salomat qaytib keladi. Men harakat ishtirokchilaridan shuni so'rab qolaman. Asosiy maqsadimiz bo'lsa, asosiy maqsadimiz bir-birimizni asrab avtomobil yo'llarida harakat xavfsizligini ta'minlash, fuqarolarga qulay shart-sharoitlar yaratishdan iboratdir. Marhamat. Mayli, ayollarimizga navbat beraylik. Xalqimiz, umuman fuqarolarimiz shuni unutmasinki, davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari doim har qanday sharoitda, har qanday ob-havo sharoitida, xoh yomg'ir yog'sin, xoh jazirama issiq bo'lsin, bundan tashqari kun-u tun har doim ularning yonida, har doim ularga xizmat ko'rsatishdan mamnun va xalq xizmatida ekanligini aslo unutishmasin. Yo'llari doimo xavfsiz va ravon bo'lishini tilab qolamiz. Jamoatchilik vakili sifatida. Yo'llar bor, haqiqatan ham mana shu ichki ishlarga, dan xodimlariga hammasiga demak, eng avvalo sog'lik salomatlik omad tilaymiz. Men o'zim O'zbekiston Adolat Sotsial demokrat partiyasini a'zosi deputat sifatida sizlarga doimo demak ishlaringizga muvaffaqiyatlar tilayman. Shu bilan bir qatorda sizlarga eslatib qo'yishimiz kerakki, men o'zimizni butun respublikamiz miqyosida, undan tashqari bizni Toshkent shahrimizni doimo chiroyli obod bo'lishda sizlarning hissalaringiz juda katta ahamiyatga ega bo'ladi. Sizlarning ozgina e'tiborsizlaringiz tufayli
Hakikaten bir 10 tonla da kiletken maşineler yaptı. O yüzden kançalı gaz çıkıp, çıkarıp, ya ki iflas kılıp geledi. Ya ki taşkarıdan şehrimize kirip geledikken maşinelerde demek. Yakşı, toza bu masliği özümüzde, maşı, taşken şehrimizde, güzel buletken şehrimizde, kurunuşunu, yol karayet kurunuşlarda yüdeyem, haliki adab ahlak kanun koydası, o şengi okşagen, nuhayyette demek. Adamga noqulay bo'layotgan sharoitlarni yaratib keladi. Shuning uchun sizlarga doimo omad, muvaffaqiyat tilaymiz. Hammalaringizga, ishlaringizga doimo oilalaringizga omadlar, oilalarga sog'-salomat bo'lib yurishlaringizni yaratganlar tilab qolamiz. Bir og'iz. Mana shu yo'l harakat xavfsizligi barcha xodimlari rahbari shaxsiy tarkib nomidan munosabat ko'rsatgan ijodkorlarga xudsaga sizga alohida rahmat deymiz. Kerakli ma'lumotlarni yurtdoshlarimizga berishda shu narsa yordam bergan uchun undan tashqari har qanaqa vaziyatda piyoda bo'ladimi, haydovchi bo'ladimi, yo'lovchi bo'ladimi, madaniyatga rioya qilaylik. Har birimiz o'zimizdan boshlaylik, ko'chada yurishda, turishda ham, mashina boshqarishda ham. Hammaga rahmat. Barcha harakat qatnashchilaridan menga avvalo yo'llarda harakatlanish tartibini belgilaydigan yo'l harakati qoidalarini mukammal o'rganishlarini va ushbu qoidalarda belgilangan huquqlardan to'g'ri foydalanishlarini va ushbu qoidalarda belgilangan majburiyatlarini bajarishlarini so'rab qolamiz. Ana o'shanda tartib bo'ladi, intizom bo'ladi. Katta rahmat. Endi biz ostona hatlab ko'chaga chiqqan har birimiz bevosita yo'l harakati ishtirokchisi hisoblanamiz. Shuning uchun men o'ylaymanki, davlat avtomobil nazorat qiluvchi xodimlarini ham hammamizni ham maqsadimiz bitta. Shu ko'chalarimiz tinch bo'lsin, qoida buzarliklar iloji boricha kam bo'lsin, bolalarimizni, o'zlarimizni xavfsizligimiz yuqori darajada kafolatlansin. Mana o'sha taqdimotda aytilgan narsani biz jamoatchilik nazoratiga ichki ishlar vazirligi xodimlari bilan hamkorlik qilib bunga reja tuzganmiz. Siz shuni deputat sifatida saylovchilarga yetkazing. Xudo xolasa bu tez kunlarda bu davlatimiz rahbarini qat'iy topshirig'i. Mana shu adolatli tizim, ayniqsa mashinalarni ro'yxatdan o'tkazish bu qanaqa ahvolda ekanligini o'zimiz yaxshi bilamiz. Ularni hammasi respublikamiz bo'yicha joriy qilinadi. O'sha aqlli chiroqlar deyam. Xullas, hali gaplashadigan gaplarimiz ko'p. Bugungi ko'rsatuvdagi samimiy ishtirok uchun hamma ekspertlarga, mehmonlarga katta rahmat. Demak, yaqin kunlarda yo'q, o'zi keyingisi aytdim-ku, keyingisi og'ir haligi hali avtohalokatlarni nima sabablari bo'yicha biz fikr almashamiz. Shuning uchun bugungi ko'rsatuv uchun rahmat. Muhtaram tele tomoshabinlar, shuning bilan munosabat ko'rsatuvini bugungi sonini yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.